tarixida birinchi marta man hurmat qilmagan insonni taklif qildim san'atkor o' chidasa chaqirsin toshkentdan dedim chunki mani oilamni boqadigan otam bo'lmagan sanga o'xshagan erkak bo'lmaganda oilamda hop yo'q to'ting rustam oldin birga yurgan bugun tan olmayotgan odamingiz haqida nimaga oldin birga yurguvdinglar bugun nega birga emassizlar va bir biringlarga internet orqali toshlar otilyapti manga birov qo'lini tekissa man uni tekislab tashlay qolaman birato'lasi hammasi yolg'on tusmon gaplar bilan hammasin gapirib tashlayapti man juda judaham jahlim chiqdi man bir marta tiqqan tiqqan vilkamni ikkinchi marta martaga tiqmoqchi edim o'sha kuni bu parazitlar ulamolarni gapirib afsuslanadimikan iltimos bering shu savolni debdilar abror muxtor aliydan kechirim so'rab chiqdi sanga qo'shilib man ham ertalab rовдga o'tirmaylik mana bunaqa qilib arzon fohishalarga o'xshab ichkarida chunki buni qilgan ishlari hech qaysini asl yuzi ochilmasdan qabrga kirmasin haligi birovni harom halolligini gapiradigan zamon emas besh vaqt namozga kirib ha balkim qoraaka bo'lib balkim muftiy bo'lib ketarman inshaalloh balkim man ham sallalarni kiyib niyatim bor lekin yo'q emas yaqinda uylandingiz erkak kishisiz olloh sizga erkak degan jinnsi berdi lekin ammo biroq emir degan restoranda ozoda nursaidova bilan kalyan chekayotgan ekan degan unaqa narsa bo'lmadi karoche nol ikki ham bu tomonga o'tib ketdi hisobda manga oxiri aytishdi xohlasa sudga bering dedi hozir oldin aytishardiku qilgan yaxshiligingni minnat qilma hech kim bilmasin hech kim qo'ymasin degan gap bo'lardi hozir unaqa zamon emas ekan yani hozir aytib e man senga mana buni qilyaan deb aytadigan zamon ekan ha anuvi benga o'xsha o'rtog'imiz keldida yo'q dedi men gaplashmayman dedim dedi oldi opa mayli u nima gap gapirsa ham rustamxo'ja nimadan qo'rqib <laughs> o'zini oqlayapti mana <chat> mo'lda opadan bir kun intervyu qilsangiz so'raysiz shu narsani mana bo'lgan gap mana dasturxon ustida bo'lmasam rustamga bitta savol xalq nomidan u kim bu chiqishidan qat'iy nazar u xohlasa yuzta yulduz usmonova chiqsin ertaga stop rustam o'ziga o'xshamayapti sirlar haqida ochiq gaplashaylik nima sirni ochdi nimaga munosabat buzildi buzilishiga sabab aynan mana bu sabab bo'ldi chunki bugun rustamni hamma yog'ini ochib tashladi bobir chiqib man ko'rdim u intervyua ko'zim tushdi o'rtoq man senga aytaman ishonma bularni gapiga qanaqasiga ishonish mumkin emas telefonda sani o'zingni nomeringdan kelib turibdiku sms yes, hamma joyda u kamera haqiqatan o'g'irlab olib chiqib buni til biriktirgandi ikkalasi qo'shnimiz xato ochib qo'ygan lekin uni o'tirib turib mahallaga yordam beryapti davlatga yordami tegyapti детский площадка qilib berdi deb ko'zimizni yumib o'tiribmiz tomosha qilib boburga nima keragi bor edi o'sha intervyuda oddiyroq qilib aytganimizda rustamni chaplab yolg'oniga quloq berib eshitayotganlar nimaga shu savolni bermaysizlar riz opam aytmagan gaplarni ham aytdi dedida bu opam aytdilar rustam yomon bola yonida yuriman dedilar deb kecha gapiryotgandi to'lib toshib uni hali yulduza opam aytganmi aytmaganmi xudo biladi uni ham almazon citydan <imitation> uy oldim deding lekin haligacha yangi yo'lda yashayapsan nimaga ishtoningni belbog'ini qattiqroq mahkamroq boylagin manikiga osilma uzilib ketsa yerga yiqilasan qabulimga bepushtlikdan aziyat chekayotgan juda ko'plab bemorlar murojaat qilishadi ularni homiladorlikka tayyorlashda mamalin va spiralin preparatlarini tavsiya qilaman hoziroq qo'ng'iroq qiling yetmish bir kodi bilan ikki yuz yetti qirq bir qirq yetti konsultatsiya va yetkazib berish bepul qaysi manzilda bo'lishidan qat'iy nazar o'z ma'nosini yo'qotmagan volidam restoranini tavsiya etamiz aynan qish kunlari issiq taom va issiq harorat bilan yoz kunlari muzdek va yengil havolar bilan sizlarni siylovchi volidam restoraniga taklif qilamiz eng sara taomlar va albatta mazali ichimliklar tavsiya qilinadi volidam restoranining manzili algoritm dahasida marhamat qiling volidam restoranining xizmatlari faqat siz uchun assalomu alaykum cho'tki tv kanali doim kuzatuvchilar bugun yana mehmon taklif qildik albatta sizlar bilan ko'rishib turganimizdan judayam xursandmiz suratga olayotgan manzilimiz o'zgargani yo'q o'sha o'sha volidam restorani va bizni mana shunday kutib olishyapti aynan ularga minnatdorchilik bildiramiz sizlarni taklif qilib qolamiz darvoqe mehmon bilan tanishtirishdan oldin bir narsani ta'kidlab o'taman tez orada cho'tki tv kanali germaniya fransiya italiya ispaniyaga safar qiladi tadbirkorlar va albatta u yerda faoliyat yuritayotganlar balki talab zbordir bemalol ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qilib biz bilan bog'lanishingiz mumkin demak yana bir bor sizlarga eslatib o'tamiz fransiya italiya ispaniya germaniyaga safar safa qildar bilan birga qoling va mehmonimiz rustam xo'ja usmonov biz taklif qilgan mehmonimiz ularni va bizni kuzatuvchilar bilan ko'rishib olishlari mumkin marhamat assalomu alaykum hurmatli bizlarni kuzatuvchilarimiz jamiki o'zbekistonimizdagi ijtimoiy tarmoqlar orqali qanaqa fikrda bo'lishidan qat'iy nazar diqqat bilan to'r ko'z bilan kuzatadigan bizni muxlislarimizga alangalik salom xo'ja man kim bilan suhbat qilishimdan qat'iy nazar ichki nizomiz tanishtirib o'taman bugun siz bilan birga bo'ladigan savol javoblarimiz va holatlarimizni hech bir joyi kesib tashlanmaydi deyiladi va shunday qilinadi agar ma'qul bo'lsa menga mana shu shart ma'qul deb berasiz video kameraga manga bu shart ma'qul chunki ko'p joyda kelishib olingan bo'ladi holatda u intervyu emasda u uyushtirilgan holatdagi e, narsani man to'g'risi intervyu deb qabul qilolmayman shuning uchun manimcha sizga ham manga ham va muxlislarimizga ham ma'qul deb o'ylayman demak man intervyu boshidan bir narsani aytib o'taman o'rtoqlar man ochko olish uchun yo biron narsani yutib qolishlik uchun intervyu uyushtirganim yo'q eng qizig'i чеки tarixida birinchi marta man hurmat qilmagan insonni taklif qildim ya'ni ya'ni nimasini hurmat qilmayman ayollar libosini kiyishini buni e, oynak jahon orqali ham muhokama qilganman rustam xujon o'zi ham ko'rgan lekin parodiya iste'dodiga taqlid san'atiga man tan beraman gap bo'lishi mumkin emas bugungi kunga qadar shuhrat nuraliyevdan keyin birinchi bo'lib nomzod bo'lgan haqiqiy parodiyasini eplay oladigan inson lekin hurmat qilmaydigan narsamda qolaman oxirigacha ayollar kiyimini kiyishiga man qarshiman rustam e, man savollarni boshlayman va to'g'ri qabul qilasiz degan umidim yo'q emas savollarim shundan iboratki mana shu holatda yurish rustam xo'jayga qanchalik yoqimli kelavering kelavering mana bizani volidan restoran mana shunday siylashadi rahmat siylaratganiglar uchun mana bunaqa san'atlar bor juvonan san'atlar <laughs> kelinglar choy ham berasiz bitta ko'k choy mana shu holatda yurish rustam xo'jayga qanchalik ma'qul parodiya taqlid san'ati degan san'at bor san'at yo'q emas eskidan bor lekin savol tug'iladi shunaqangi sahnalar bo'lganki yumor holatida eshakni itni yoki yana biror bir hayvonni obraz yaratilgan lekin eshak kiyimida emas hayvonlar kiyimida emas xo'rozni kiyimida emas yoki xo'rozga o'xshagan ovoz bilan shu jestlar bilan ishlangan ana u ham o'ta va juda go'zal professionalizm desa bo'ladi bu bitta savol ikkinchi savolni beraman hozir yo'q ular ham kiyganlar deyish mumkin lekin parodiya san'atini ommalashtirib borgan mustaqillikdan keyin ommalashtirib yuborgan inson bu shurat nuraliyev rahmarli lekin bu inson aynan mana shu yulduz usmonovani parodiya qilish san'atida liboslardan foydalanmagan faqat o'zini plastikasiga ega bo'lgan Rustam Xo'jada ham plastik tomonlama bu imkoniyatlar bor-ku. agar siz sayohat qilishni yaxshi ko'rsangiz va ta'tilingizni o'zingiz rejalashtirmoqchi bo'lsangiz aviasals xizmatidan foydalaning aviasals yordamida siz dunyoning istalgan nuqtasiga eng arzon nardda chiptalarni topishingiz mumkin telefoningizga ilovani yuklab oling yoki saytga tashrif buyurib keng funksional xizmatlar hamda avia chiptalar narxining xilma xilligi bilan tanishib o'zingiz uchun yaxshi variant qidirib toping aviasalls tez va arzon sayohat endi qarang bu ikkala savolingizga ham javob beraman e, madaniyat institutida shunaqa e, e, o'rganish degan darsimiz bor bu ya'ni hayvonot dunyosini tabiat dunyosini va shaxsiyat dunyosini o'rganiladi e, va shu jarayonda agar ovoz bilan o'xshatish e, mumkin bo'lgan darslarimiz ham bor o'sha hayvonot dunyosiga ya'ni maymun bo'lsin u it bo'lsin e, xo'roz bo'lsin e, bularni o'xshatib berish bu bitta janr o'sha parodiya janrini ichidagi kichkina bir bo'limchada endi e, agar taqlid san'atini professional tarafiga qaraydigan bo'lsak janrini ichiga bu e, janrni ichida erkak kishi ayol kishi taqlid masalasida albatta ulardan foydalaniladi kiyimdan ya'ni uni e, o'sha qanday inson bo'lsa o'sha insonni e, gavdalantirish yuz foizli darajada qilinish degan o'zini e, sahna madaniyati sahna etika estetikalariga qaraganda shu narsalardan foydalanish bor bu narsa endi ikkinchi savolingizga keladigan bo'lsak shuhrat nuraliyev ham ayollar libosidan foydalangan yulduz <laughs> parodiyasida parodiyasidamas da parodiyasida dubaydagi bergan bu youtubeda ham bor sizga ham tavsiya qilardim shuni qidirib der topishni e, tojikistondagi konsertlarida ham manda disklari bor xohlasangiz tashlab beraman tojikistondagi konsertlarida shuhrat akam biyo jonim biyo degan qo'shig'iga kiyim tiktirilgan va o'sha kiyimdan foydalanilgan va o'zbekistondagi ikki ming yettinchi yilgi yulduz usmonova zapretga tushishdan oldingi oxirgi konserti o'zbekistonda o'shanda bir xil kiyim tiktirishgan yulduz opam bilan kelaligi e, yulduz opam sahnadan shuhrat nuraliyev zaldan orqadan chiqib kelgan shu kiyimda pariklarda ular ham bu narsadan foydalanadi xo'p mana rustam o'ziz aytyapsizda hozir shuhrat nuraliyevdan foydalangan degan iddoo bilan chiqyapsiza lekin bitta narsani alohida ta'kidlab ketadi konsertda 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 deyilyapti xalq xizmatiga mana shuhrat nuraliyevni ko'rmaganman xalq xizmati rustam hamshu yo'nalishni ushlasa nima qiladi konsertda emasda yoki o'zini iste'dodiga o'zini plastikiga o'zini mahoratiga iqtidoriga unchalik ishonmaydimi kiyimlar uni yulduzusmonova qilib qo'yadimi yo'q shuhrat shu savolimga yulduzusmonova gapiring yo'q to'xtang shuhrat nuraliyev e, zakrit banketlarga ham borganlar lekin narx e, oddiy shuhrat nuraliyevni yulduz usmonovani taqlid qilishiga beriladigan e, gonorardan uch to'rt besh barobar qimmatga borilardi chunki man shuhrat akamni yonlarida yurganimda o'sha закрытый banketlar bo'lardi mana shunaqa yopiq joyda ya'ni bir o'nta o'n beshta yig'ilib olib o'sha yerda albatta u gonorarni katta qo'yardilar man o'zimni uh, bilaman anaqamni закрытый joyda o'sha telefonsiz odamlar haqiqatdan dam olgani boradigan kruglar bo'ladi endi uh, biza ham unaqa kruglarga boramiz lekin chiqarmaydi anaqasini internetga qo'yilmaydi chunki ular ham xohlamaydi qo'yilishi uh, bu ham xohlamaydi qo'yilishni shuning uchun shuhrat akam shunaqa joylarga ham borardi xizmatlarga faqat gonorar jihatidan ancha yuqori bo'lardi narxi ho'p <laughs> nimaga siz unaqa qilmaysiz bilasizmi nima bu insonni o'zini e, ichki xarakteriga ham bog'liq ekanda man o'zimga e, kiyimsiz ahvolda chiqib turib parodiya qilishni to'g'risi man o'zimga ma. позволять qilmayman qo'limdan keladi qilish lekin qilgim kelmaydi sabab ishonchsizlikmi ma? mani o'zimni yo'nalishim bo'lib qolsin sizga savolingizga javob bo'lmasam rustamga bitta savol xalq nomidan hmm. rustam qachon aynan kiyimsiz bo'lsada shu narsani ijro qiladi agar mabodo rustamxo'jaga o'xshab yulduz usmonova hech qanday libossiz undan ko'ra yaxshiroq qila oladigan odam chiqqandan keyinmi yoki qachon yo o'zi qiladimi yo, yo'qmi kiyimsiz ham o'sha odamlarni e, negativ gaplariga ge, odamlarni so'kishlariga e, javob tariqasida modern sergeli bu o'zbek va turk memorlari tomonidan qurilayotgan zamonaviy va ko'p tarmoqli turar joy majmuasi eko bog' zamonaviy bolalar bog'chasi sport majmualari tibbiyot klinikasi kafe restoran va food fudkortlar bularning barchasi aynan mana shu majmuadar bundan tashqari mingga yaqin avtomobillar uchun mo'ljallangan maxsus yer osti avtomobil turargoh xizmatingizda keng va shinam terrasalar savdo ko'ngil ochar majmualari Finlandiyadan keltirilgan zamonaviy liftlar kamera nazorati hamda qorovul xizmatlari bularning barchasi ox Development kompaniyasining modern Sergili loyihasida Modern Sergili baxtli hayot kaliti hoziroq xonadon xarid qiling va yuz to'lov asosida o'n chegirmaga ega bo'ling shoshiling xonadonlar soni cheklangan ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling yo'q bu savolga категорически man hozirdan aytishim mumkin u sahnaga kiyiladigan -e libos xalq e, xizmatiga qilinadigan -e e, yo'nalish -e hech qachon o'zgarmaydi u kim chiqishidan qat'iy nazar u xohlasa yuzta yulduz usmonova chiqsin ertaga lekin bu yo'nalish bu janr mani o'zimni yo'nalishim hech qachon o'zgarmaydi demak libos bilan har doim libos bilan qilinadi -e husam nechiga kirdiniz hozir o'ttiz uchga e kiraman mana sentyabrda o'ttiz uchga kirasiz mana manga ham misol uchun nohaqlik bo'lsa yoki biron bir g'ururgi teggan narsalar bo'lsa yashab o'tish biroz qiyin bo'ladi yurak borki tirik odam borki og'irib botadi yaqinda uylandigiz erkak kishisiz olloh sizga erkak degan jinsni berdi lekin ammo biroq shu kunga qadar qaysidir to'yxonaga borilsa etilgan to'yxonaga boriladi rustam borganda hamma olqish olqishlar bilan kutib oladi hop bu mazza yoqimli holat chunki o'sha iste'dodni o'sha san'atni hurmat qilganlar lekin ommadan olib qaraganimizda ko'pchilik haqoratlaydi hezalak deydi yana xunuq xunuk so'zlar bilan haqorat buni buni qanday yashab o'tadi rustamxo'ja qanaqa qilib ko'tarib yuradi yana buni ketidan savol tug'iladi oila qurdi ertaga farzandli bo'ladi farzandlariga otang nima ish qiladi deganda yulduz usmonovni kiyimlarini kiyib yulduz usmonova parodiya qiladi ho'p taqlid san'ati bor lekin hamiyatga tegmaydimi qanaqa qilib yashab o'tadi bu holatda yo'q tegmaydi hamiyatimga sababi o'sha odamlarni fikri mani hech qachon dunyoga keltirmagan man ularni taklifi bilan dunyoga kelmaganman va bundan keyin ham ularni taklifi bilan yashab ijod qilmayman и e qolaversa e, bu so'kishlar bu haqoratlar nafaqat manga boshqa san'atkorlarga ham bor endi masalan manga bo'ladigan haqoratomuz gaplarni agar o'zimga yuk qilib olib yuradigan bo'lsam man bu hayotda yashashim kerak emas man misol uchun mana shu so san'atda shuncha yil xizmat qilib xalqqa xizmatida yurgan bo'lsam to mani xalqni ichidan bir dona bo'lsa ham muxlisim qolmaganda man san'atni ma'lum bir darajada orqaga surishim yo bo'lmasam man ham o'sha unutilgan san'atkorlar safiga kirishim mumkin bunga man tayyorman bugun man yashayotgan dunyoni jungli sifatida ko'raman jungli o'rmoni o'rmonga hozir siz man yo bu yo u yo jigarim bo'lsin qarindosh urug'im bilan to'dalashib jungilikga kiraylik ishoning o'sha yerda hamma o'zini hayoti uchun kurashishadi shu jungilikdan butun chiqib ketish kerak o'rmonni narigi tarafidan chiqish kerak oуже u yerda sizga tur turvoy an anaqa bor ekan oе yordamlashish yo'q bugun hayotimiz shunaqa darajada bo'lib ba qoldi bduaka shuning uchun man jungilikga kirdim jungilikda yashayapman u yerda odamxo'r maxluqlar ham bor u yerda yovvoyi hayvonlar ham bor zaharli ilonlar bor zaharli chayonlar bor qurt qumursqalar bor man o'shalarga yem bo'lmaslik uchun mayli chaqsin mayli ularni gap so'zi og'ir bossin lekin man baribir maqsad shu jungulini nargi tarafiga o'tish kiyimsizo't bo'lmaydi yo'q kiyim mani himoya qiladi ho'p san'atda bugungi kunda nafaqat rustam xo'ja balki boshqalar ham bunga qadar ham bo'lgan misol uchun shuhrat uraliyev bobur parodist mm -hmm. rustam rustamda de... nimalar bor ulardagi yo'q nimalar yo'q ulardagi bor <laughs> man shuhrat nuraliyev bilan o'zimni taqqoslayolmayman shuhrat akamdan juda ko'p narsa o'rganganman aynan parodiya sohasida parodiya yo'nalishida emas u akadan parodiya yo'nalishida hech narsa olmaganman man akani oldida odamiylik juda haligi ulfatboz inson edilar qo'llarida ozgina pul oxirgi puli bo'lsa ham shunga bir dasturxon tuzab yaxshi ko'rgan <laughs> insonni ko'rgisi <laughs> kelyaptimi o'shani chaqirardilar o'tirib suhbatini olardilar <laughs> ular <laughs> ko'proq eshitishni va eshittira olishni ham bilardilarda ulardan shu taraflarni ozgina ozgina olganman lekin mukammal ololmaganman u insondan nasib ham qilmadi olish ustoz darajasida ularni ko'rsam man ularni san'atiga man tilam tekkizishga haqqim yo'q va u insonni bir nima de deydi muhokama qilishga ham manga emasda chunki e, mandan oldin juda ko'p sahnani bosib qo'ydi katta katta davralarni katta insonlarni ko'rib qo'ydi man hali yetib bormagan darajalarga bordi oldin parodiya degan so'zni aytsam odamlar bundan bir sakkiz yil oldin o'n yil oldin deyarli parodiya nima deb savol berishardi hozirgi kunda mana svetoforlarda to'xtab qolsak ham voy anu parodistku parodistku degan narsada уже bu parodist degan so'zni o'zi qabul qiladi qilishga majbur ham chunki qilyopmizku shuncha narsani qabul qancha nohaqliklarni qancha jinoyatlarni ko'z yumib qarayapmizku fohishabozlik dedik o'sha o eski davrdan e, bo'lgan fohishabozlik bugungi kungacha yetib keldi ko'zimizni yumyapmizku ekart mohir ustalar tanlovi shiori bilan tanilgan ekart kompaniyasi zamonaviy dekorativ qoplamalar original ranglardagi lak bo'yoq materiallari eshik romlar va binolarning fasadlarini pardozlash ishlarida zarur bo'lgan a'lo sifatli yevropa xom ashyolaridan tayyorlangan barcha materiallarni butun respublikamiz va qo'shni davlatlarga muqobil narxlarda taqdim etadi dekord kompaniyasi aynan sizning xonadoningiz dizayniga mos mahsulotlarni tanlab berib uni to'g'ri qo'llash borasida ham qimmatli tavsiyalarni ayamaydi ekraningiz ostidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling dekor mohir ustalar tanlovi yetib keldi ko'zimizni yumyapmizku qo'shnimiz xato ochib qo'ygan lekin uni o'tirib turib mahallaga yordam beryapti davlatga yordami tegyapti yo anerda bog' qilib berdi yo anyerda детскиy qilib berdi deb ko'zimimizni yumib o'tiribmiz tomosha qilib qabul qildikku buni ham qabul qiladi qilmasa qildiraman e, i keyin qolaversa bitta narsasi bor yana shu e, fikr asosida parodiyadan oldin ham eslasangiz jahongir poziljonov e, ustozimiz yangi chiqqan paytlari biz yosh bola edik u yup paytda o'zbekiston kanalida muhokama ketyapti gulli ko'ylak kiyibdi mana yoshlari ongini buzyapti yosh katta katta ota otaxonlar onaxonlar turib biz bunaqa san'atkorlarni qabul qilmaymiz yo'qotish kerak san'atdan bugun prezident ishtirok etadigan tadbirlarda главный rolda ha deb chiqib kelyaptilar shu san'atkorlar qabul qildikmi qilamiz ilojisi yo'q biz bu bugungi muhokama bo'layotgan mana masalan muhokama qilayotgan bo'lsangiz bundan yigirma yil o'tib ham shuni muhokama qilaveradi bizni xalqimiz misr piramidasiga tadqiqotchilar kirganida misr ehromlariga yoshlar buzilib ketyapti deb bundan uch yuz ming yil oldin yozib o'yib yozilgan ekan toshga uni tarjimasi qilinganda qisi yoshlar buzilib ketmoqda deb yozilgan ekan de. qarang o'sha paytda ham yoshlar haqida o'sha yoshi kattalari fikrini o'yib yozib qo'ygan ekan bugungi kunda ham xuddi shu holat siz muhokama qiling ana anu muhokama qilsin bu muhokama qilsin rivojlanyaptimi иmeнно parodiya sohasi dunyo miqyosidagi san'at e, sifatida qabul qilinganmi demakki bu narsa o'zbekistonda ham yashashga haqli ertag bugun mayli man yo'q bo'larman bu bilan o'zbekistonni muammosi tugab qolmaydi ertaga mandan boshqa odam chiqadi mandan boshqa parodezt chiqar biz ko'chaga chiqib striptiz shou qo'yayotganimiz yo'q yo bizni ko'rib kimdir ko'ylak kiyib chiqib mana rustamni ko'rib ko'ylak kiydim degani yo'q demakki biz o'sha yodgor sadiyev kiygan ko'ylaklarni ham ko'rganmiz televizorda akamiz kiygan kiyimlarni sahnada sahnada mayli efirda u наоборот bizku bir to'yxonaga kiramiz besh yuzta ikki yuzta odamni ichiga kiramiz lekin endi to'yxonadagi sizni o'tkazishingiz kerak bo'lgan uh, nima deydi taziq ta, ta, desa qanaqa tushuntirib bersam bo'ladi eni tushunib oldinglaru taziqdan ko'ra ommaviy axborot vositasida ya'ni o'sha televideniyada beriladigan narsani auditoriyasi katta emasmi targ'ibdan targ'ibdan hmm. manimcha buni million million xalq ko'radi youtubega ke kirib kelinlar qo'zg'oloni haligacha farhod saidovlar farhod abdullayevmidi farhod akalar o'sha eski san'atkorlarda endi o'sha kinoda o'ynaganlar nega o'sha paytdagi mujik mujik erkaklar ko'ylak kiyib chiqmagan yodigor aka kiyib chiqqan farhod aka yo bo'lmasam said muxtor kiyib chiqqan kalta atlas ko'ylaklar deb turib uh, chiqishmadi bu insonni o'zini mana bu yerdagi holatiga savol buni o'zingizn tug'dirdiz nima o'sha paytdagi narsalarga hozigi kunda kommentariy so'kishlari yo'q bor so'kishmaganku ularni bor yodigor ya akani yaqinda haligi yaqinda emas o'sha paytda nega so'kishmagan chunki u paytda internet bo'lmagan akaginam oilada o'tirgan onangni degandir kimdir yosh ha, kattaroq hozirchi hozir so'kishadi hozir ham internetga agar qo'ying qo'yingyo bo'lmasam o'sha kinodan hozir man parcha qo'yay ikki kundan keyin kirib internetda o'qiysiz bor bu narsa bo'ladi

senzuraga ochiqligi berishdi ko'krakka ketin ochishga emas o'rtoqlar savol qolib kedi ha senzuraga savol qolib ketdi boburda bor sizda yo'q sizda yo'q boburda bor narsalar dedim shuni deganmi tushundik ho'p hop boburdagi yo'q narsa aytaymi to'g'risini abdulbos aka salohiyat salohiyat yetishmaydi u bolada yaqinda bitta intervyusini ko'rib qoldim man teatralьniy institutni bitirganman dedi d ha yaxshi uh, kuldim просто bu sирковоy kollejni bitirgan bola yana vokalni bitirgan актерский emas madaniyat institutida biz to'rt yil uh, rejissyura bo'limida o'qidim bu rejissyurada bir xillar tushunmasligi mumkin rejissyorlikka o'qibsizu lekin nima uchun siz aktyorlikka aralashib yuribsiz deganda rejissyor shunaqa odamki hatto aktyor o'ynab berolmagan aktyor o'sha obrazni yaratib bera olmaganda rejissyor uni ko'rsatib berishga majbur rejissyor shunaqa kuchli rejissyorlarimiz shunaqa har taraflama bo'lishi kerak rejissyor faqat kamerani orqasida o'tirib buyruq berib o'tirmaydi azizlar u aktyordan o'n barobar kuchliroq mahoratga ega bo'lishi kerak demakki bizda ham o'sha darslarimizda etika estetika madaniyati ya'ni o'sha yerda bizda ham vokal bo'lgan bizda ham endi vokalni ja zo'r qoyilib baligi qilgan demayman chunki sпец domla alohida olib turib konservatoriyadan man uyerga vokalga borardim lekin aktyorskiy мастерство bu fanlar hammasi bo'lgan O, so va, u sohada va o'qigan inson bilan o'qimagan insonlarni o'rtasida tafovut juda yam bilinadida alohida o'tirganingizda suhbatlashganingizda yo bo'lmasam katta -da bir dasturxon atrofida o'tirganingizda ham baribir haligi xuddi uh, xonaki boqayotgan hayvoningiz bilan ko'chadagi daydi hayvonni farqi bo'lganday bularni ham farqi bor shuning uchun man bu odam bilan solishtirganda man undan ziyod даже tizzamgacha ham man uni hurmat qilmaymanda yerdan tizzamgacha ham emas uni san'at darajasi ham yo boshqa darajasi ham endi bu yerda ko'rolmaslik emas bu realni gap chunki bu san'atni o'qish uchun o'qimasdan ham chiqyapti odamlar mana paradislar aktyor ko'rsatuvida qancha parodiyani dunyoga keltirdi jahongir xo'jayev bu parik taxti yo ustiga bitta kiyimni il bundoq ilib oldi bu degani parodiya emas parodiyani his qila olish kerak o'sha qilayotgan insonni ruhiyatida uni ichki dunyosida o'sha har bitta qo'shiqni o'zini hayoti bor qo'shiq ijro qilinayotgan o'sha holatni ichiga kira olishingiz kerakki ana o'shanda siz professional darajada xalq sizni qabul qila oladi rustamxo'ja ikki yuzlanmachimisan deydigan odamlar bo'ladi hozir sabab kecha bir tovoqdan ovqat yeb birga yurganding to'y hashamlarda ham yonma yoningda bugun tizzanggacha qadar ham ko'rmayapsan boburni deydigan odamlar topiladi hozir mana shu javobdan keyin topilaversin lekin shunaqaku lekin shunaqa vaqtida bitta tovoqdan ovqat ham yeganmiz do'st bo'lib ulfat bo'lib yurganmiz to'ylarga birga borilgan holatlar bo'lgan to'ylarga ham birgalaa borgan holatlarimiz bo'lmagan demayman bo'lgan hamma joyda o'ziga yarasha obro' e'tibori uniki ham maniki ham yetarli darajada bo'lgan lekin uh, bu sohada hozir solishtirish masalasida kelganda bu yerda man o'zim maqtamayman ertaga mandan ham zo'ri chiqishi mumkin bu hayot odam o'shanga tayyor tura olishi kerak lekin man o'zimga baho bera olayman chunki inson o'ziga baho bera olmasa o'zini qadri yo'qligini ochiqdan ochiq isbotlab qo'yadi auditoriyani oldida bu bolani hozir misol uchun ikki yuzlamachilikda emas gap u ham man haqimda o'ziga yarasha fikrlarini bildiribdi men ham o'zimga yarasha fikrlarim bor bu borada aytaman ijodkor inson san'at darajasida ijodkor inson harakat qilyapti nimadirlar qilishga lekin professionalizm degan joyida baribir nima deydi ochiqlash kerak xo'p yo'q to'xtang rustam oldin birga yurgan bugun tan olmayotgan odamingiz haqida nimaga oldin birga yurgundinglar bugun nega birga emassizlar va bir biringlarga internet orqali toshlar otilyapti so'kilyapti g'iybatlar bo'lyapti abdulvosis aka man hozir bu masalaga agar chuqur yondashadigan bo'lsam ertalabgacha o'tiramiz bu bo'layotgan masalalarda lo'nda lo'nda gaplashaylik lo'nda gapiradigan bo'lsam siz bir insonga ishonyapsiz ichigizdagi e dardingizni aytasiz yo qandaydir baribir insonda bo'ladiyu haligi siri bo'ladi qanaqadir o'zini ana shu jarayonda sizni siringizni birinchi olib chiqib turib sizni orqadan gapirsayu e, u gaplar sizga ke yetib kelsa siz keyin unga aytasiz san nimaga u sirni olib chiqding yo bo'lmasam nega u gapni gapirding yo mana bu bo'lmagan gapku rustam o'ziga o'xshamayapti sirlar haqida ochiq gaplashaylik nima sirni ochdi nimaga munosabat buzildi buzilishiga sabab aynan mana bu sabab bo'ldi chunki bugun rustamni hamma yog'ini ochib tashladi bobur chiqib man ko'rdim u ko'zim tushdi yo man ochib tashang bir bir bilan urushinglar demayapman rustam o'ziga o'xshab gapirmayapti nima sabab bo'ldi ochiq aytaolmizmi yo qo'rqamizmi yo bormi biron bir narsa qarz bormi o'rtada yo biron bir an nimadir bormi to'siq yo ochiqlash niyat bo'lmasa hozir to'xtatamiz intervyuni yo'q ochiqlash masalasida birinchi navbatda e, bundan ko'nglim qolgan joyi hozir to'yga birga yurasizlar dedingizku to'ylardagi bo'lgan holat masalan masalan deylik e, kecha intervyusida man e, bitta beshigimni tebratmagan ekan xolos boqibdi mani to'y olib beribdi xuddi man to'ysiz qolib ketganman yo mani muxlisim yo'q mani, mani kuzatuvchim yo'q to'y oladi masalan o'rtoq deydi telefon qiladi e, to'y bor ikkalamizni e so'rayapti ha ho'p nechi pul dey mana buncha man mana shuncha deb aytaman mana shu puldan mana shunchasini berasan deydi пусть mayli u haligi organizatorlarga ham berasiz baribir misol uchun siz bilan ishlasa endi o'zingiz ham bilasizku shou biznesda u narsani anavi qilinadi lekin sizga berilgan zakladni ham misol uchun viloyatlardan keladigan zakladni ham olib tursada Yani u odamga sms yozsa namanganda bo'ldi bu voqea amirxon umarovni xolasi hmm, amirxon umarovni xolasi movruda opa degan xolasi bor ekan o'sha odam to'yga chaqirgan uni iqboloy degan o'rtog'i bor ekan ular tillakash namanganda nechinchidir mikrorayonda yashar yasharekan eski tillakashlarda tillapurushlar shularni bir xizmatiga bordik borsak haligi e, to'y tugadi pulni bermayapti manga undan oldin kirish o'sha iqbol opani opachasimidi singlisimidi shirina opa edi manimcha ismi qo'limga bir dasta pul olib kelib berdi endi biz bir kun oldin bordik yotib qoldik uylarida e, bobur uxlab yotguvdi man turgandim keyin birpas shahar aylantiramiz deb moshinaga olib chiqishdida o'sha yerda qo'limga pulimni berdi mani man hayron bo'ldim deb boburnikini ham berarmikan chunki yonida bolasi bor edi boburni administratorga bermadi to'y o'tdi o'tgandan keyin bir payt qarasam pul boburga bermayapti man shu yerda ham tushunib yetmayapmanki nima vaziyat bo'layotganini man yana haligi kiyimdaman tushib haligi man ular bilan jang qilyapman bobur uchun ey inson bu to'rt yuz kilometr toshkentdan yo'l bosib keldi qara buni pulini nimaga bermayapsan san'atkorni unaqa ka darajada qalbiga og'riq berma san'atkor ham bir allohni suygan g'arib quli uni aybi sani xizmatingni qilganimi deb короче endi og'zimga nima kelsa ular bilan tillama tilla urushyapmanda yana icduxam shunchalik chiqib ketganki ey san o'zing musofirdasan hozir yigirmata odam to'planib kelsa changingga chiqarib yuboradi yotqiz man to'rtta bolangga qo'shib u namangan san bitta telefon qilib toshkentdan hech kimni chaqira chaqirolmaysan ue yo yotib olib nol ikki qilib o'sha namanganni anaqasini chaqirishingga to'g'ri keladi boshqa ilojing yo'qda shunaqa vaziyat bo'lib qolsa demoqchiman qarasam ukam mani qarang dedi haligi opa mana sizni o'rtog'ingizmi dedi ha do'stim desam siz bu yoqqa o'tiring dedi moshinaga o'tirdik bobur rulda o'tiribdi man orqaga o'tirdim iqbol opa o'tiribdi mo'lda opa o'tiribdi oldida siz manga qarang bu dedi bu dedi sizga do'stlik qilmaydi bu dedi siz mani ko'ringda dedi shundoq qo'limga telefon berdi telefonni ochsam uka man sizga zaklad chiqaryapman mana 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 shunaqa deb turib короче zaklad chiqarib yuborgan to'rt yuz dollar zaklad chiqarilgan yarimini rustamjonga berib qo'ying degan bir payt oradan endi to'rt besh soat o'tgandan keyin bu sms yozyapti opa pulni oldim rustamga indamang biza o'zimiz kelishib olamiz deyapti o'rtada e, zakladni puli yo'q a manga qolgan pulni beryapti man kimdan требовать qilishim kerak boburdan so'rayman sanga заклад bergan ekan san manga aytmagansan hozir masalan man bu yoqqa olti yuz dollarga keladigan bo'lsam to'rt yuzini beryapti ikki yuzi qani deyapman uже u pulni yeb bo'lgan hazm qilib bo'lgan o'rtoq men senga aytaman ishonma bularni gapingga qanaqasiga ishonish mumkin emas telefonda sani o'zingni nomeringdan kelib turibdiu sms bu bitta holat qo'lidagi tilla soati bor ekan haligi xotinni shunday yechdida olib ket deb oldiga otori olib tillami bu deb cho'ntagiga aniq soat e debil dedim hozir an postga borasan shundoq telefon qilib turib uyimdan tilla soatimni o'g'irlab ketdi buni dokumenti bo'ladi tilla soatni uni seriyasi bo'ladi sanga qo'shilib men ham ertalab rоvвдga o'tirmaylik mana bunaqa qilib arzon fohishalarga o'xshab ichkarida deganimdan keyin bu debilni miyasiga yetib qoldim dedida shu bilan yopildimi Ma indi, bar, man endi o'zim bor buni moshinasida borganman yarim kecha ilojim yo'q man qanaqa qilib qaytishim kerak oxiri birga qaytib keldim o'zgarishga kelgandan keyin mani shu yerda to'xtat dedim men o'zim taksi chaqiraman u paytda endi man moshina haydamas edim ketaman dedim bu bitta voqea bo'ldimi undan keyin chustda ham xuddi shu voqea bo'ldi yana namanganda u yerda oжi o'zini pulini oldindan olib bo'lganda manga endi chiqyapti pulingni o'ta berar ekan bir payt turibman turibman konsert to'yga kirib chiqqanman soat beshda boshlangan to'y soat to'qqiz yarim bo'lyapti hali mani pulim yo'q уже kirib chiqib o'tiribmiz biz ovqatlanib yeb ichib man ketishim kerak bo'ldi xizmat kum. man odatda hech qaysi to'yga kirib ovqatlanmayman yemayman majbur o'sha yerda pulimni olmaganim uchun bitta kabinkasiga joy qilishgan ekan o'sha yerda kirib o'tiribman o'tiribman oxiri keyin so'radi ey mani pulim qani desam rustamjon qani, men kelyapti man kel maska qisib turing kelyapti. Ya, men bilan sen qanaqa gaplashyapsan bir payt qarasam osh yaxshi chiqibdi uni ishi yo'q parvoyi palak bir payt ko'chaga chiqib ketdi qarasam soat oji to'y tugash arafasida adminimga aytdim kir mikrofonni yoqdim. san'atkor chidasa chaqirsin toshkentdan dedim shundoq kirdim mikrofonni shundoq qo'lidan olib endi gapiraman desam orqamdan ikkita qo'l shundoy keldiyu shundoq orqaga qarab turib ayol kishi rustamjon unaqa qilmang mani to'yimni buzmang man sizga sizga olib chiqdi tashqariga olib chiqqandan keyin qarasam bir o'n ikkita erkak kishi qo'lini cho'ntagiga tiqib olgan bashara bo'rziy turishibdi mundoq qarasam bobur yo'q mundoq qarasam mashinasiga chiqib o'tiryabdi mana bunaqa qilib a mayli man razbor qilishdan hech qachon anaqa qilmayman keyin bir payt turdi turdi короче gap so'z keyin akalar dedim kim bu xotin sizlarga to'y qilayotgan a o'rtog'imiz bo'ladi do'stimiz bo'ladi a do'stingiz bo'lsa dedim man bilan razbor qilib man xizmat qilib qo'ydim razbor qilish niyating bo'lsa erkakmisan cho'ntagingga qo'lingni tiqib man bilan razbor qilgandan ko'ra hali kiyimini yechmaganman mana shundaqy shpilkada turibman u yerda hali ulgurmaganman kiyim yechishga ham cho'ntagingdan o'n dollardan pul olib qo'shsang ham dedim o'sha ayolni qarzini to'lab qo'yasanlar mana bu yerda dedim keyin odam jo'natdim bor boburga ket man tushunmayapmaneim bobur nimaga o'tiribdi man uni даже pulini olganini ham bilmayman u manga yolg'on gapirib olib ketgan uerga mani yana bir ishonib bo'q yegan joyim shu bo'lgan keyin shu bilan oxiri bo'lmadi ko'cha tilida ham gapirib ko'rdik bo'lmadi xullas keyin bir insonga telefon qilishga majbur bo'ldim tushundingiz kimgaligini u odam hozir o'n besh minutda sanga namanganga qaraydigan hoji aka bol bor ekan o'sha taniydigan bir birini anaqasi man u odamni tanimayman o'g'lim nima bo'lyapti yoshi katta bilinib turibdi hoji aka dedi yoningdagi anuviga ber telefonni de d shundoq berguvdim haligi manga o'zicha katta ketib kelayotgan odam bo'ldi hoji aka bo'ldi hoji aka man bo'ldi Ma, man shuni qilaman bo'ldi bo'ldi dedida shundoq telefonni o'chirib ukam man andijonlikmanda o'zi man kechagina uch kun bo'ldi qamoqdan chiqqanimga man hozir срочно andijonga yetib bormasam mani yana qamab qo'yishadi deb haligi odam shundoy mashinaga o'tirib surib suriyubordi orqasida turgan o'n bitta odam ular ham surib suriyubordi bir payt keyin ikki moshina odam kelib turib haligi joyda to'yni egasini chaqirib turib pullarimni mana shunaqa qilib olganman chiqsam bobur o'zi yo'lda ketyoptilar o'zi ketib bo'lgan man bu yerda o'zimni boshimga o'zim qolyapman mana duh shuncha yoningda molida opani bir sudka beraman deb chiqdilarku haligi efirga necha yil oldin o'shanda biz mol, yur yur moldapani opani moldapa molda mani juda ham yaxshi ko'radilar hurmat qiladilar e, keyin ularni endi gapdoshlari bilan biz gap o'ynardikda dilfiza ismoil bilan hammamiz gapda edik birga keyin moldapani uyiga bordim to'g'risi man ham hadikdim chunki mo'lida asalxo'jayeva yosh qizaloq emasda kirib man kirib pa nima qilyapsiz deyishga bor bobur dedim o'zing kirgin dedim o'zing gaplashchi dedim man moshinada kutib turaman dedim tushdi kuzroq payt edi sovuqroq edi ustida chunki anaqasi bor <laughs> edi mundoq kirdida endi eshikni anaqa moldaopa endi to'ydan kelib ichkariga kirgan joylar ekan denis administrator chiqdida ey bobur уходи отсюда иди вон отсюда dedida shaq etib eshikni yopib qo'ydi keyin men o'zim g'alati bo'ldim u ham chiqib yig'lagudi endi shunaqa vaziyat конечно birov eshigidan sizni chiqarib yuborsa ichingiz qanaqa tirnalar man uni tushunib turibman ko'cha aylandik aylandikda yana bir mardligimi tutdimi ketdik hayda molda opanikiga dedim boramiz shunday molda opanikiga keldimda eshikni vanok chaldim denis ochdi keyin ye rustam aka как вы suпер как вы настроение как super super qildikda keyin opa uydamilar desam да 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 dedi shundoq kirsam molda opa chiqdilar ostonagada e rustamjon nima qilyapsiz yaxshimisiz ha anvi benga o'xshab keldida be, men yo'q dedim men gaplashmayman dedim dedi moldi opa ha opa dedim kirdim keyin opa dedim parodiya nima uchun shaxs tanlanadi boshqa san'atkorlarga nisbatan shirasi ko'proq bo'lgan san'atkor tanlanadi demakki sizni boshqa san'atkorlarga nisbatan shirangiz ko'p ekanki shu bola sizni tanlab opa unaqa qilmang iltimos dedim shu bolani bir og'iz <impros> gaplashing unaqa qilmang desam ha kirsin dedilar mo'lda opam kirib keldi anvi beoxshov kirib keldida anau o'tirdi opajon man bir yetimman voy xudoy tavba qildim ota onasi ham bor yetimman deyishga uni anaqasi ham yo'q endi man ma, indamayapman nima deyman endi u gaplashgana keyin man oilamni boqishim kerak qizim unaqa dedi mana mo'lda opadan bir kun intervyu qilsangiz so'raysiz shu narsani mana bo'lgan gap mana dasturxon ustida keyin menga mundoq qaradilarda rosamjon siz yulduza qilyapsizda yulduz zo'r qilyapsiz lekin men nimaga meni nuqul beho enga pengamanoga o'xshaganlarda o'zini oldida aytdi mo'lda opam men bo'pti yig'lamang men erkak kishi haligi bo'lishi kerakda siz men viloyatlarga chiqmayman men men me toshkentda yuraman siz bo'lsa e, toshkentlarda ham yurgan ekansiz men sizni ikki uch marta orqangizdan men to'yxonalarga bordim yo'q ekansiz siz efirda qilyapsizu men osiyo grandaman deb borib orqangizdan dedi de, mo'lda opa viloyatlarga chiqavering mayli ruxsat beraman faqat haligi qunuk qilmangda men bunaqa qilib stollarni oldida yurib pul termayman dedi keyin sigaret chekmayman men obrazda o'tirib primoy efirda mo'lda opani stilida o'tirib sigaret chekib прямой qilyapti bu o'sha san'atkorga ham bo'lgan behurmatsizlikda san uni parodiyasisasan san hozir uni obrazidasan man hozir misol uchun siz bilan hozir shunaqa gaplashyapman man hozir sizni oldingizga obrazda kelsam mani umuman boshqa dunyoda ko'rasiz man chunki koras. ma'lum bir vaqt man uni o'ynab beraman obrazida lekin san xalq bilan murosa qilayotganingda mo'lda asalxo'jayevasan e moldaa chekib chakib turmaydiku hayotda o'sha taraflarni aytganda ham mana shu holatlardan ham yaxshilik bilan olib chiqib ketdik endi sizga borib turib yulduz usmon halima opani oldiga borib turib halima ibragimovnani oldiga borib halima opa eshitdizmi anaqa rustam emir degan restoranda ozoda nursaidova bilan kalyan chekayotgan ekan degan shu gaplardan keyin janjal o'shandan boshlandib tegtagi o'zi tagi shundan boshlandi keyin bu gaplarni eshitib manga telefon qilib san qachon ozoda nurseidova bilan u yoqda o'tirgunding bu yoqda o'tirandig bo'lgan gaplar bo'lgandan keyin man halim uyiga borganman maloh opa degan o'rtog'i bilan birga qo'shilibdi bila, bila, qaysidir o'g'ilchasini tug'ilgan kunimidi o'sha arafada to'rtlar qirqib berdi halimopa kutib oldi chiroyli kutib oldilar uylarni -da, remont edi uylari keyin rustam dedilar uh, qaysidir to'g'ri men aytdim yulduzga dedilar yulduzga man aytdim shu gapni lekin manga kelib kim aytgani bilasanmi dedilar keyin kim aytdi sizga desam anavi o'rtog'ingdan so'ragin dedilar o'sha kelib manga aytdi man borib opaga aytdim dedilar halima opa men nima deya olaman undan keyin man halima opaga hech narsa deyolmayman shartta turdimda telefon qilyapman boburga e manga qara dedim san nimaga bunaqa bo'gq chapishtirib hamma joyda bunaqa gap qilyapsan san ko'rdingmi dedim yo tepamizda turanmiding dedim emirda o'tirganimizda restoranda dedim voy o'rtoq uzra man gap yo'g'ida gap deb gapirib gapir uzr sizni shunaqa vaziyatlarga mana shunaqasiga mana shunaqasiga tiqib ketaversa shuni ketidan boshlandi janjal endi bo'lgan voqealardan xabaringiz bor hamma hamma narsa yuzaga kelib portlab karantin paytida mingga qo'yib hamma bir biriga achavat bo'lib ketdimi man bu yerda yonib yotibman shundoq qarasam intervyu chiqib turibdi bu gaplar manga aytilmagan o'rtoqlar mani o'zimni ofisim bor o'zimni to'rtta uyim bor dacham bor moshina man san'atdan ketsam ham manga farqi yo'q o'rtoqlar bu gap rustamga aytilgan dedimi endi internetdagi butun blogerlarni nayzasi bormi ana yerda xalqdan kelayotgan kommentariy izohlar bormi hammasi man tarafga qarab yo'naltirildi endi tasavvur qiling u erda hozirgi mana bu gaplar вообще u yerda chipuqada o'sha eh? paytda kelgan gaplarni endi tasavvur qilolmayman bir hafta mazam bo'lmay uyda yotdim imkonim bo'lmadi telefonlarimni o'chirib bir hafta miyamni obnovit qildim o'sha paytda nima qilishim kerak nima qo'yishim kerak qaysi vaziyatda qanaqa kim bilan qanaqa muomala qilishim kerak shu bilan bir haftadan keyin ko'chaga chiqqanman bir hafta uydan ko'chaga chiqmadim mana shu holatda srazi oq shapkasini qizil shapkaga aylantirib u tarafga o'tib bu gap gapirildi oradan ozgina vaqt o'tib abror muxtor aliydan kechirim so'rab chiqdi yulduza opamni uyiga borganda zo'r video deb uni olib keldi Uh, keyin u video chiqmadi janjal yana yana rustam u yerda aybdor yana mana shunaqa holat endi mana kuni kecha man bu mavzularga hammasiga javobimni berib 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 hamma narsani yopib mansur agaliyev bilan ham yulduza bilan ham uh, necha marta mana didimanda ko'rishib gaplashib hamma gapni o'rtaga tashlab turib aloqalar endi o'ziga kelib turib salom alik yuzaga kelayotgan bir pallada kuni kecha mani u to'xtang shu ertda to'xtang intervyu berdi man bitta narsani o'ylayapman rustam xo'jaga odamlar oldiga libos kiyib chiqishi va ularni unga bo'ladigan munosabati bir tiyin ekan bu o'zini prinsipi turar ekan rustam hop tushundim kecha shu kun kunigacha bo'lgan intervyuga xo'ja munosabat bildirdi o'zini shaxsiy sahifasida lekin man bitta narsani o'yladim a shu savoln bermoqchiman it akillaydi karvon o'tadi degan gap bor Shunda qolsa nima qilardi nima zarar tegishi mumkind hojaga? mayli u nima gap gapirsa ham hoja nimadan qo'rqib o'zini oqlayapti Men hech narsadan qo'rqmaganim uchun ham oqlayapman chunki bu bolani nechchi marta misol uchun men bilan orasi buzilib yarashib buzilib yarash kechirim so'rab kelaveradi Betam yo'q уj betam qotib ketgan O'zi haligi проходной dver uyim ham kechirim so'rab kelsa ha deb qo'yaverardim eng qizig'i u kechirim so'rab kelishida emas rustamxo'jani kechiraverishida kechiraverishida bu ayb menda. chunki haligi ge... bu holatda agar man indamay ketadigan bo'lsam man hech qachon hech kimga uh, gap eshitib turib javob bermagan emasmanda o'sha paytlarda ham bu javobini olgan keyin oradan vaqt o'tib nimadir vaziyat bo'lib asosan mana dilfiza opam ko'pincha yarashtirardida bizlarni ismoilova ha, ismoilova zo'r inson dilfuza opam rustam kel qo'y mayli bobur kichkinauy sandan bilasanu ke qo'y deb haligi qilardilarda de. ustozku deb man ularni hurmati bu bo, bola bilan juda ko'p haligi qildim lekin endi bu safargisida man javob bermoqchi emas edim o'zi aslida keyin qarasam bu narsa до того davom etar ekan agar man hozir bu narsani yopmasam bu narsani o'ziga qo'ymasam bu narsa yana davom etadi yana boshqa gaplar уjе bu shaxsiy hayotga aralashsh boshlandi o'zini no, shaxsiy kanaldagi primoy efirlarida shuhrat nuraliyev ketdi uyerda gap so'z bo'lib e, yana qanaqadir qaysidir kafeda mani urib tashlashganmish bir moshina odam kelib man oddiy intervyu uchun qancha joyi portlatib tashlayapmanda manga birov qo'lini tekkizsa man uni tekislab tashlay qolaman birato'lasi man aytaman har doim man bugun sandan kaltak yeb ketishim mumkin oldimdan kimdir chiqqan taqdirda ham lekin man sanga so'z beraman ertasi kuni man sani tekislab ketishga aqlim yetadi bugun man sani e, holatdaman yo bir urushadigan vaziyatda emasman yo bi qanaqadir mehmondorchilikdamanda kimdir manga o'sha yerda davka qilib qolsa man javobimni конечно beraman lekin agar urush taraflama bo'ladigan bo'lsa mumkin san mandan zabardastdirsan mandan kuchlidirsan san kik boksga qatnashgan bir kimdirdirsan qora poyezd olgandirsan lekin man sanga so'z beraman bugun man sandan kaltak yeb ketgan taqdirimda ham ertasi kuni kelmasan tekislatib ketishga aqlim yetadi degan manda o'zimda prinsip bor man bunga ishonaman shuning uchun ham bu mana shunaqa mayda chuyda narsalarni chiqargani uchun ham man ham ochilsa ochilsin haqiqat degan maqsadda ko'rgan bo'lsangiz по faktu keltirib imlo tochka nuqta vergullarigacha qo'yib berdimki xalq ko'rsin deb ana undan keyin bu yerda odamlarni fikri сразу o'zgardi уже boshqacha fikrlash boshqacha gap so'zlar ketdi qaysi gapi qaysi tema mavzu qarshi javob berishga undadi va u yolg'on edi shuhrat nuraliyev haqida gapirdiku boshida man dedi shuhrat akadan sir asror o'rganganman ur, dedi ikkita masala manga qo'zg'adi ikkinchi masala o'sha opa bilan bo'lgan mashmashada meni uyimga kelib gish g'ijhladi onamdan ham intervyuni bu oldi meni ham gijh g'ijlagan shu bo'ldi degan gapni gapirgan mana shu ikkita masala mani g'azabimni qo'zitdi shundan keyin nimaga san yolg'on gapiryapsan a u yerda bo'lgan qancha boshqa ikir chikirlar bor san qanaqa qilib o'shalarga ko'z yumib turib shuncha payt mani oldimda chizgan chizig'imda yurib turib o'ynab turib san hozir bunaqasiga o'ynayapsan degan maqsadda man chiqib o'zimni fikrimni bildirdim keyin ho'p shu narsa undadi ho yana savol tug'ilyapti misol uchun rustamxo'ja o'ziga уверен ekan o'ziga ishonar ekan internetlarda gapcha chaynashib yurmasdan lopna lop borib gaplashib olsa bo'lmasmi deydi hozir ko'rayotganlar bo'lardi bo'ladi biz to'rt oydan beri gaplashmayapmiz bobur bilan to'rt oy oldin bitta bolani haqida kimgadir bitta gap aytgan endi man u gapni aytsam hozir cihuoradi bu bo, bola nima masala bo'yicha janjal bo'lgani bira seriyada o'tiribmiz mana u oybek bi metroda bira seriyada o'tiribmiz ertalab soat to'rt manimcha to'rt beshlar edi o'sha yerda o'tirsak haligi bola telefon qildi boburni yonidagian qamalib de ketdi dediku de bitta de bolasini intervyusida o'sha qamalgan bolani bu o'zi razborga chaqirdi san boburga mana bunaqa deb aytgan ekansan degandi keyin u bola to'xtab tur men hozir boraman dedi de u de. bola keldi o'tiribmiz uchalamiz o'tiribmizda o'sha alisi u yerda bo'lgan gaplarni gapirib beruvdi u yerda umuman boshqa tema сразi telefon qildida mana qarang bobur aka nima qilyapsiz edi siz gapingizga javob bera olasizmi siz mana shunaqa degurmidingiz man sizga shunaqa deganmidim yo qiliq qiluvmidim mana bunaqa qiluvmidim desa menga qara yo'q san unaqa qilmagansan man qo'shib gapirganman o'zimdan titradi hozir yigirma minuta braseaga yetib kelmasangiz dedi man sizni uyingizdan ko'tartirib olib chiqib ketishga aqlim yetadi dedi haligi bola keyin kim bor yoningda dedi rustam akam bor dedi urush bo'lmaydi точно man boraman hozir <laughs> faqat rustam bilan ko'rishmayman <laughs> rustam chiqmasin dedi man bir <laughs> marta tiqqan tiqqan vilkamni ikkinchi marta tiqmoqchi edim o'sha kuni keyin bu bolalar <laughs> iltimos qildi alisi bilan mana bu bekzod rustam aka iltimos mayli man olay o'zimnikini gaplashib olay siz mayli anaqa qilmang xavotir olmang o'tirib turing shu yerda dedi men o'zim gaplashib kelaman dedi keyin shu bilan haligi daje bira seriyani oldida ham to'xtamabdi u bira seriyadan chiqdim bir ozgina vaqt o'tib orqasidan chiqsam u grant somsa bo'lardi sal pastroqda o'sha yerga qo'yibdida moshinasini bunda dux yo'q duxi bo'lganda bu mani oldimga kelar edi ye o'rtoq nima deyapsan deb anai cho'rniga tiqib qo'yib internetga kirib maraz bu deb haligi qilmasdan по факту gaping bo'lsa по faкту keltirib berda mana kimdir bilan urushayotganda man sani по факту yopishtirdimmii sanga по факту har bitta gapingga как раддия sifatida har bitta gapirgan gaping uchun по факту o'zingni narsangdan foydalanib qo'yib berdimmi bu bir marta ustimdan yozgan ровдga hozir ikkinchi marta yozaman degandi unda ham yozib yozolmadi bu safar ham yozib yozolmadi chunki man bunga aytganman dumimni tegma to'g'ri <laughs>. <s> bu bitta gap aytdi anaqa tarqabdi u ham videosi bu odam bilan o'tirsa yozib oladi vaqti kelib sen bilan urushib qolsa sanga nisbatan ishlatadi degan bu to'g'ri sani juda ko'p narsangni yozib olganman juda ko'p mana shuncha narsa bor noutbokda lekin abdulvosid aka man o'sha voqeagacha man hali birovni yozib birovni chizib yurmaganman lekin man o'sha uch yil oldin bo'lgan janjalda haqiqatdan bir o'zim qolib ketdim mani atrofimdagi odamlar bir kechada telefon qilyapman telefon ko'tarishmadi oже rustamxo'ja usmonov sindi yopishtirishdi bo'ldi o'ldi ketdi yo'q san'atdan deganda shunaqa qilib orqasini o'girganda man bitta o'zim qoldimki nola qilyapman man shunaqa yig'laganman ey olloh man shuncha xalqqa san'atim bilan kurashdim o'zligi mani qo'limdan olib chiqib o'zligi qarsak chalib nega endi man bu holatga tushdim deb nola qilgan paytimda man o'zimni o'zim himoya qilishni л любой ishni qilardim cho'kayotgan odam hasga e, ham osiladi deydiku xuddi shunaqa holatda man shu narsalar shu aqlim bilan man vaziyatdan chiqib ketdim bo'lmasam davno давно baribir bilmayman qayerda yurgan bo'lardim hozir a buni yozib olgan narsam bir chichgan qaytib yana chichadi degan o'zbeklarimizda xalqimizda buyuk gap bor bu eskilardan qolgan gap shu narsa uchun manga chichgan odamni man qabul qilaveraman lekin bu yoqdan <laughs> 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 ehtiyotimni ham qilaman shu narsa bo'ldiki man yozaman nimaga chunki sandaqa haligi ikki yuzlamachi litsimer odamlar bugun gapirib turib ertaga chiqib turib man gapirmadim ham devoraveradi bunaqa sandaqa insonlar isbotlashni boshqa yo'li yo'q sanga paq etib o'sha narsani qo'yib bersagina qisasan bo'lmasa qismaysan bunaqa odamlar judayam ko'p atrofimizda sizni ham atrofingizda mani ham atrofimda ertaga bitta jinoyatga sizni tiqib qo'ysa ham siz isbotlashingiz kerak man qachon bu narsani bilganman o'n ikki yarim yil hokimiyat tizimida ishladim sergeli hokimiyatida ishlaganman pomoщnik hokimni pomoshniki bo'lib ishlaganman sovetchik bo'lib ishladim bo maslahatchi bo'lib kamolot yoshlar ijtimoiy harakatini tumanni rahbari bo'lganman yoshlar masalasi bo'yicha hokim mni lavozimida ishladim voyaga yetmaganlar komissiyasida a'zo edim jinoyatchi bolalar bo'yicha undan keyin zam direktor bo'lib litseyga o'tdim ishga u yerda bir besh yilmi to'rt yarim yil u yerda faoliyat yuritdim bu deganim o'sha paytlarda ham har bir sohada bor masalan yomon insonlar demoqchimanda sizga yomonlik qiladiganlar u yerda ham bo'lgan u yerda ham misol uchun ustimdan yozganlar bo'lgan tuhmat qilib smbga yozganlar bo'lgan e, katta davlatni pulini yeb ketdi deb juda katta mablag'lar bilan ustimdan yozganlar bo'lgan bu lekin bugungi kunda u insonlar hammasi qamoqda oже yotibdi hammasi javobini berib man qanaqa qilib isbotladim mana shu aqlimga suyanib o'sha har bitta qilgan hujjatimni kserokopiya qilib man uyimga tashaganman qarang o'sha paytda aqlim yetmagan ertaga menga ma'lum bir vaqt kelib mana bunaqa vaziyat bo'ladi deb tushimga ham kirmagan lekin man ehtiyot chorasi sifatida har bitta chiqargan o'sha moliyaviy masalaga ega bo'lgan hujjatimni uyimga tashlab qo'yaverganman rahmatli islom abdug'aniyevich karimov bilan uch marta davlat tadbirida ko'rishdik uch marta hozirgi podhshomiz shavkat aka miromonovich bilan ikki ming o'n birinchi yil o'n birinchi noyabr kuni hech qachon esimdan chiqmaydi shahar hokimligini yangi binosi ochilish marosimida qirq minut suhbatlarida bo'lganman bu insonni o'sha suhbatdan keyin mani сразу rahbar qilib tayinlab hokimiyatda obro'yim juda dahshatli bo'lgan u paytda va shu obro'ga shu mansabga yarasha dushman ham o'sha kundan ko'paygan ertaga bu zo'r bo'lib ketib prezidentni nazariga tushib qolsa ertaga bu boshimizga balo bo'ladi chunki mani haqiqatparvarligimni to'g'ri so'zligimni qilaman degan ishimni uxlamasam ham ertalabgacha ham bo'lsa qilib atrofimdagi odamlarni qildirtirardim unaqa rahbarlik qobiliyati borligi uchun ham сразzi bu narsa yuzaga chiqdiyu srazi dushmanlar oyoqqa bolta urishni boshlagandan keyin o'sha paytda ikki marta mikroinfark olganman o'sha sohada ishlab shundan keyin man rustam san o'zi san'atni yo'lidagi odam bo'lsang siyosat olamida sanga nima bor deb man o'zimga o'zim haligi berganmanda savol berib turib javobimni ham o'zim topib bor san'atda ishingni qil deb man san'atga o'sha yili ikki ming o'n beshinchi yilgacha ishlaganman ikki ming sakkiz sahnaga chiqqan bo'lsam ham mani man, ko'pchilik tanimasdi bu paytda ikki ming o'n beshinchi yildan boshlab mani asl yuzimni xalq ko'rishni boshlagan ungacha ko'rsatmaganman chunki baribir siyosat olamida ishlaganmanda o'shaning uchun kimdir borib bilardi yulduz usmonovani parodiya qiladigan kimdir bor ekan lekin manligimni hech kim bilmasdi hatto o'tirib o'zimga o'zimni maqtab ham berishardi shunaqa narsalar ho'p kecha e, hozir keling nonlar ham keldi tandirdan chiqibdi issiqn ekan rahmat kecha yulduz usmonova rustamxo'jani qabul qilishi va munosabati va e, bugun qabul qilishi va munosabati qanaqa yulduz opam kecha degani endi baribir anaqada endi oldin boshida Balış, ha u hmm. paytda ham juda judayam zo'r qabul qilganlar ikki ming o'n birinchi yilida adashmasam gulnora karimovani citymi haligi megic cityni bu tarafda bir balo siti degan joyi bo'lardi edi komsomol parki buyog'iga ochilgan eski зданиyя edi yangitdan qilib такой sahnalar qilib kinoteatr qilib qo'yavdi nima edi bir balo city edi xullas eshik yo'lida ha o'sha yerda keyin o'sha yerda tadbirda chiqqanimdan keyin yulduz opam shuhrat nuraliyev o'tirishganda shuhrat sanga ham choy ichirib qo'yadiganlar topilar ekana deb haligi urganlarda bu qanaqadir ma'noda man voy deb xursand bo'lgan bo'lsam qaysidir ma'noda qo'rqqanman shuhrat aka baribir taniqli shaxs u yulduz usmonovani parodiya qilishni man juda yam yaxshi bilardim va bu narsa qaysidir ma'noda o'sha paytda shuhrat nuraliyev bilan mani san manga borishimga ham sababchi bo'lib qolgan bu odamlarni e'tibori ham balki shu gap ham qanaqadir bir vesi bo'lgandir o'sha paytda lekin judayam chiroyli qaraganlar va birinchi aytgan gaplari bu san'atni teyaga bosib o'tirish kerak emas buni olib chiqib ko'chaga sotish kerak degan keyin ko'pincha haligi chaqirishib nilufarlar ham posle svadba to'ylar o'tkazib bo'lgandan keyin aktyor degan haligi bo'lardi restoran anaqa hozir bormi yo'qmi bilmaymi milliy teatgd milliy teatr tagida bir kichkinagina joy o'zi o'sha yerga pulimni ham berishardi xizmatimni ham to'liq qilib berishardi qistirini ham zo'r qilib berardi o'zligi mazza qilib o'tirishardi man yulduza opam parodiya qilib berardim ularga e'tibor zo'r bo'lgan nilifar opam bilan ham yulduz opam bilan ham keyin orada endi bo'lgan o'sha gaplar man u mavzuga qaytish niyatim ham yo'q keyin o'shandan keyin osha qarashlar o'zgaradi bugunchi bugungi kunda e, aloqamiz yomon demayman va zor ham demayman bir birimizni eng muhim xarakterimizni tushunib oldik man yulduza opamga bitta gapni aytganman mə? opa mani eskizimni o'ziz chizgansiz sizdagi nuqsonlar manda ham bor ekan haligi -hə, jip etib tashabyuborish gapni o'ylamasdan dang'illatib qo'yib qo'yibyuborish haligi e, kuchi yetsa yetmasa odamga tashlanish bor u narsa manda ham bor va hech qachon ichimdagi gapni man chiqarmasdan uyimga ketmaganman kim bo'lishidan qat'iy nazar u hokimmi u qanaqadir bir davlat e, lavozimida ishlaydigan bir shaxsmi noto'g'ri qildimi nohaqlik qildimi o'sha yerda tup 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 aytib o'zimnikini qo'yib o'tkazib chiqib ketardim mana shunaqa odatim borligini shuning uchun aytganmanki mani eskizimni o'ziz chizganiz mani siz kashf qilgansiz siz mani yaratgansiz endi o'ziz yaratgan narsani o'ziz haligi qilmang buzmang bo'ldi man yaratilib bo'ldi man sotildim уже xalqqa xalq mani sotib olyapti bo'ldi imkonsiz shuning uchun hozir yomon emas yaxshi yulduz opamni hurmat qilaman juda ko'p xislatlari bor lekin bitta odatlari o'sha birinchi kelib gapirilgan odamga ishonadilar undan keyin siz unaqa emas bunaqa deb pa fakту keltirib bering osha opa sizni eshitmaydilar ham bu ham xarakterda uni ham tushunish kerak rustam xo'jani anchadan beri shunday yuzma yuz ko'rishib qolsam aytaman degan gaplari bormi yulduz usmonovga mana shu kamera qarshisida yulduz usmonova o'tirgan bo'lsa bor hurmatli o'zimizni erka qizimiz opamiz ustozimiz o'zbek san'atining eng katta darg'alaridan bittasi hozirgi tirik legenda buni tan olamiz har taraflama tan olishga majbur hammiz chunki bu san'atkordaqa mehnat qiladigan bu san'atkordaqa ishlaydigan san'atkor yo'q bitta konsertni o'ziga repetitsiya bir oy uch oy oldin boshlanadi uni har kunlik bu besh yuz sakkiz yuz nafar odamni bitta joyga to'plashtirib ularni bittama bitta tahlil qilish bu juda ko'p san'atkorga to'g'ri kelmaydi chunki sakkizta o'yinchi bilan ham konsertlar bo'lyaptida ko'ryapmiz kommentariya yozishyapti paxta qo'yapsi deb yulduza opaga murojaat qiling gap paxta qo'yishda emas bu inson paxtaga ham zor emas lekin man o'zimni tanqidiy fikrlarimni ham va san'ati man shaxs sifatidaemas san'atkor sifatida hozir anaqa beryapman nima deydi kommentariya beraman bu şah, shaxsga bu san'atkorimizga ijod taraflama yuksak darajada va e, bo'lib o'tgan voqea hodisalarda albatta man kutaman chunki yilim ilon ilon o'ljasini yillab ham kutadi oylab ham kutadi vaqt vaziyat bo'lishi bilan u narsaga tashlanadi she'r ham o'ljasiga tashlanish uchun ikki qadam orqaga tislanib turib keyin hamla qiladi xuddi shunga o'xshagan darajada biz hozir orqaga tislangan paytimiz ilonday buralib vaqt bo'lishini kutayotgan paytimiz bir kun kelar hamma narsani yuzi ochiladi opamni atrofida kim do'st kim dushman kim tilyog'lamachi kim laganbardor hammasi xudo xohlasa man shuni tarafdoriman hech qaysisini asl yuzi ochilmasdan qabrga kirmasin chunki bizni oramizni buzgan odamlar bizni eng shirin e, davrimizni ustoz shogirdni ichiga kirib turib ikki tarafga sochgan odamlar ham asl yuzi ochilmaguncha qabrga kirmasin deyman har qiblaga qarab qo'l duoyimni ochganda mana shu narsani so'rayman ochilyapti sekin sekin nechtasi yo'q bo'ldi nechtasi sharmanda bo'lib yotdiyu o'shaning uchun hozir ham bor demak u odamlar odirardi bor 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 nima qiziq ularga rustam aka bitta narsa manga qiziqmasda qiziq haligi kimgadir paxtani yugurib borib voy siz zo'rsiz siz munaqasiz siz yagonasiz betakrorsiz sizni umuman nuqsoningiz yo'qdek qilib ko'rsatish mani qo'limdan kelmaydi man aytyapmanku mana ham zo'r tarafini aytganim kabi tanqidiy taraflarni ham aytyapman minus taraflarini ham aytib u minus sizda ham manda ham hammada bor o'shaning uchun manga nisbatan o'sha minusdan zarar keldimi man o'sha insonga aytaman Maşnaka, maşnaka, maşnaka lekin, vazge, bilmadım, mana shunaqa mana shunaqa mana shunaqa deb lekin u insonlarga nima foyda deyapsizku nima foydaligini bilmadim mani fikrimcha kimsan yulduz usmonova bilan birga yursa o'sha choy ichsa ikkita uchta joyga borib man yulduz opamga e aytdilar deb turib yulduz opamni e orqasidan ham bitiriladigan ishlar borda hali o'zi bilmaydi misol uchun qancha narsa bitib ketayotganini pastda xuddi hokimiyatda aytdimku ishlaganman deb pastda kimdir murojaat bilan kelsa birinchi etajni o'zida hal bo'lardi uchinchi etajgacha chiqib kelmasdi ertaga keyin xalq bilan uchrashganda hokim mana mana bunaqa edi desa hokim dovdirab de qolardi qachon bunaqa narsa bo'ldi zamlarni o'zi har qilib tashlanardi o'sha paytda shunga o'xshagan narsa yulduz usmonova ham bir hokimda o'zini составida hokim de, ayting shuni you know, yulduz opamga uni atrofidagilar hammasi sizni mulozimlaringiz sizni ishchilaringiz lekin vaqti kelib nima uchun amir temur ham o'z askarlarini lashkarlarini bitta bitta yo'q qilib turib o'rniga yangi yosh navqiron yigitlarni olgan buni bibi xonim aytganlar ha tarixda bor bu narsa eski daraxtlarni kesib tashlab yangi daraxtlarni o'tqizing degan o'sha payt urushda qolib ketganlarida xuddi shunga o'xshagan narsa chunki qancha sizni oldingizda insonlar ko'p yursa siz haqingizda shuncha ko'p ma'lumotga ega bo'lar ekan va sizni nozik taraflaringizni ham ko'proq bilishar ekan do'st ham aslida bir dushmanning turi do'st ham aslida bir dushmanning turi dushmanning eng zo'ri dushmanning sheri chunki qo'lidadir ko'nglingning siri deydi shuning uchun atrofga man doim nazoratdaman o'zimni atrofimga chunki vaqti vaqti bilan ozgina hidini sezdimmi ikki uch marta man unga tanbehini beraman shundan keyin ham o'ziga olmadimi удалит qilaman atrofimdan chunki to ichingga kirguncha mumkin sani ham o'zingga yarasha plyus minuslaring kimdandir haligi qiladigan sirlaring nimalaring bo'ladi любой insonniki o'shaning uchun oxiri o'ziz mundoq qilib o'tirguncha qı, tezroq haligi qilish kerak bunaqa insonlar haligi laganbardor insonlar urush bo'lsa birinchi bo'lib darvoza ochadigan odamlar bo'ladi rustam ikkita uh, og'ir savolim qoldi mm -hmm. bittasi vaziyat bu aniq rustamxo'ja kutmagan vaziyat mm -hmm. tayyormi rustam tayyor telefoningizni oling qo'lingizga boburga tering <coughs> nega <coughs> tering <coughs> <coughs> yo man unga termayman sabab chunki man juda yam qaysar o'zimga yarasha prinsiplarim bor потому что у меня есть свои принципы deydi своимнеия и свои позиция deydi man o'zimi pozitsiyamga ega insonmanda birov manga mana buni qil desa manga to'g'ri kelmasa qilmayman uni o'ldirib yuborsa ham lekin hozir man sizga mana yaqinda bitta kanalga berdiku bu intervyu o'sha kanaldan chiqqan gapiga man sizga yana bitta isboti bilan ko'rayotgan muxlislar ham juda mandan boya primoy efir qilayotganimda ham aytishdiki isbotlab tilini yoping dedida o'sha shogirdim qamalib ketdi tilla o'g'irlab deganda ana shu odamni man topdim д maryam degan aktrisa ekan man ja unaqa yaxshi tanimadimu lekin aktrisa ekan shu insonni topdim qidirib telefonini mana bugun topdim bu qizni shunga qilyapsiz hozir hozir qilyapman mana ani haqiqatda aniq haqiqatni allyo да salomu alaykum mariyam man rustamxo'jaman ertalab telefon qil gaplashdikku telefoningizga qilgandim ertalab toadim qlayizmi ha rahmat xudoga shukur mariyam kecha uh, boburxoninni bergan anaqasi intervyusini eshitgandirsiz u intervyuda aytilgan gaplar bor o'sha yerda siz ham men ham bormizda endi ichida да to'g'ri man to'grimda intervyu bergan juda ko'p yolg'on gaplar bilan ko'p narsalarni ko'piltirib gapirib juda ko'p odamn nomidan chiqib gapirgan o'shanga man ham hayron bo'lib o'tiribman to'g'risini aytsam ertalab gaplashganingizda man chorsida edim bozorda edim rulda edim shovqinida ham oldimda odamlar bor edi bemalol gaplash olmadimda hozir o'sha tilla masalasi nima bo'lgan o'zi maryam u boshqacha <confusion> tilla masalasi u umuman boshqa narsa gapirilyopti birinchidan agar haqiqatdan u aybi bo'lmaganda bu qamalmasdi o'tirmasi ma a o'zini og'zi bilan aytyapti uch oydan beri shogirdim soni ko'rmayapman tuhmat bilan deyapti haqiqatdan bu yerda tuhmat yo'q hamma joyda uyim kamera haqiqatdan o'g'irlab olib chiqib buni til biriktirganda ikkalasi tillani olib chiqib bobur uyiga yashirgan u imom alini bemalol ko'chada yurgan man tilla o'g'irlagandan keyin o'n kun yozmadimda mayli yosh bola deb boburga yalindim bobur mana shunaqa vaziyat bo'lyapti san mani uyimga kirgizgansan san orqali kiryapti mana shunaqa ish qilib qo'ydi mana bola olib kelib berlaring tillamni dedim kamera hamma narsa bor nol ikki qilmaylir san manga bormayla desa hop ortan hop o'rtoq deb o'n kuncha ah, oxirgi vaziyat man nol ikki qilishingga sabab sotbir o'n ikki yarmda telefon qilyapti kel deyapti mankien beraman deyapti boryapman mani atrofimni o'nta bola o'rab olgan manga manga mman bir narsa ayt familiyasini eslolmayapman soqolli bo'lla kelyapti короче boburga gapirma deyapti o'zing ить qil ol aka sizlar kimsizlar desam bobur manga короче boshqacha istoriya qilganda mani keyin dedim u sizga ikki ming dollar bermoqchi bo'lgani yo'q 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 unaqa narsa yo'q unaqa agar haqiqatdan man dollar bermoqchi bo'lsa mayli man o'sha bola uchun man voz kechardimda o'zi nechi pulli tilla bo'lgan u unaqa narsa yo'q hech qachon manga ikki ming dollar beraman даже manchun yalinyapmanda unaqa qilmanglar mani omonatin qaytarib beringlar chunki kamera haqiqatdan uyimda ostonamda chiqib ketguncha kamera borda har bitta qo'limda turibdi bu hak g <unansip> bu gaplani aytib qo'yisha ha keyin maryam qarang hozir anaqa mana bu четки tv degan kanalni bilasiza anqa youtube ko'rgansiz a ha ko'rganman ko'rganman man hozir akam bilan shu kanalga intervyu berayotgan edim sizga man yozildi e, man... bular yani. ha bu gaplaringiz yozildi ertaga pretenziya yo'qmi nobodosiga hech qanaqa pретензия yo'q man bu narsani o'zim ham ommaboga olib chiqmoqchiman bu narsani ketidanoli ko'rdimda man to'g'ris kechirasiz kechirasiz assalomu alaykum mariyam yaxshimisiz allo alo mariyam yaxshimisiz man abduvosipman shu kanalni boshlovchisiman bizada hozir to'g'ridan to'g'ri alaykum assalom syomka bo'layotganda shu gaplaringizni gaplashdi mana shuni efirga beramiz biza o'sha xabaringiz bo'lsin deyapman yo'q bemalol beraveringlar man o'zim ham sizlarga murojaat qilib chunki ul uni berayotgan intervyusi hammasi yolg'on tusmon gaplar bilan hammasini gapirib tashlayapti man to'g'ri juda ham jahlim chiqdi o tushunarli tushunarli rahmat man rustamga beryapman mariyam telefonlashamiz bo'ldi bo'ldi ho'p endi sizga yana bitta oydin yusuf haqida ham gapirganman agar mani videomni ko'rgan bo'lsangiz hozirgi bobur paradisti tutgan besh yuz yigirma necha mingtadir podpiscчикi bor profil aslida aktrisa oydin yusupovaniki bo'lgan mm -hmm. u ham ketdi uni ham gapirdi oydin hozir turkiyada oydinga qilish ilojisi yo'q chunki bu profilni o'zlashtirib olishdan oldin boburni o'zini profili yetmish bir mingta edi adashmasam o'sha paytda uni ham kimgadir sotib turib keyin uni gif qiladiyu gifga kerak bo'lib qoldi qo'shimcha profil deb turib undan berib turgin deb olib u profilni ham yo'q qilib yubordi keyin bu bola uni sudga berdim bir balo qildi hozir nima edi ismi tula tursunboymidi bu bobirni sochini olardi aytib qo'ying qo'yinga tursunboy alo assalomu alaykum yaxshimisiz vaalaykum assalom man rusaman tanidizmi ha ha taidimkechmisiz ha rahmat tursunboy erkak kishisiza hayotda a uh -huh. faqat haqiqat uchun gap kelganda manimcha orqaga tuyaga o'xshab siyom degan maqsadda man siz bilan bitta masalani gaplashmoqchiman uh hozir -huh. cho'tki tv degan kanalda o'tiribman uh -huh. syomka ketyapti syomka jarayonidaman hozir shu bobur paradiz haqida bir gap ketdida o'rtada bilishimcha endi is, yaman, bu <laughs> man sizni unaqa jazo'r tanimayman siz ham meni yaxshi tanimaysiz bor yo'g'i ikki uch marta oldingizga borganman bobur bilan o'sha paytda sizni sartarosh sifatida bilaman lekin keyinchalik o'rtanglardagi bo'lgan janjalni sal sal undan uni versiyasini eshitdim keyin buni bilsangiz o bir anaqada instagramda gaplashganimizda sizni ham versiyangizni eshitdim голosaвойdan o'shani imkon bo'lsa mana haqiqatni ayting qanaqa qilib oydinni profili unga kelib qolgandan keyin o'zini profilini sizga sotdi и e hozir u profil qayerda uh, the... biza bir yilcha oldin tanishganmiz bobur bilan klient bo'lib kelgan keyin gen... ozish <coughs> maqsadida massaj olmoqchi bo'lganda syomkaga ketyapti anaqa tursunboy bilasizmi anaqaga четкий tv degan kanal bo'ldi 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 keyin ertaga o'zingiz ham <coughs> javob <jawab coughs> bera olasiz <coughs> a mabodo <coughs> <na baada>, sizga chiqsa <coughs> to'g'risini gapiringlar to'g'rimi yo'q xohlasangiz noto'g'ri ham qo'shib aytishingiz mumkin lekin javob bera olsangizda javob beralman gapimga bo'ldi tursunboy gapiringchi qani shu birin oli tanishganman bobur bilan soch oldirishga kelgan chirchada ishlayman keyin ozmoqchiman degani ma massaj ham qilaman ozdirishga ham qilihga manda lechеbнiй massajda ozmoqchiman degan paytda bir oy tinmasdan massaj olgan bir oy har kuni masalan u bilan как o'rtoq bo'lib qoldik lekin masalan bir sip pulini olmaganman massaj paytida ham soch oldirganda ham крatka qildirgan paytda ham keyin shunaqa yurdi yurdi keyin profilimni sotaman dedi yetmish olti ming to'qqiz yuz dedi manga bergan paytda ikki yuz dollarga manga sotgan bu akkaunt же o'lik akkaunt bo'lgan uni keyin manga sotgandan keyin man uni qaytadan ishlab bir yuz yigirma mingga chiqarganman chiqargan paytda keyin bir kun oradan manda ichda gaplar o'tdi uyoq buyoq bo'ldi gif qiladigan bo'ldi gifga aytdiki yordam qilishing kerak dedi nima bo'ldi degandim mandan ч odam kamroq sani ham profildan o'tkazaylik dedi ho'p dedi keyin kodini bersang dedi men seni bezovta qilmaymande o'zim o'tqazaveraman dedi ho'p dedimda ishondimda unga keyin profilimni kodini berdim bergandan keyin gif tugayapti profilni qaytarish niyati yo'q keyin telefon qildim bobir profil bo'ldi endi qaytarib bergin desam gif tugagandan keyin beraman dedi man unga aytdim boshida kelishilgan uch kunga deb lekin besh kun bo'ldi gif tugayaptid lekin odamlar shunaqa manga yozyapti nimaga deydi yutgan odamga pul bermoqsilar deb yozyaptida man u profildan man o'tqazyotganim yo'q dedim bobir o'tkazyapti dedim odamlar жалоба qilishni boshlagandan keyin profilimni qayti o'zi o'zia chiqazib yubordi profilimni olib qo'ydi hozir profilni qaytarib berdimi yo yo'qmi yo'q bergani yo'q a nimaga bo'lmasa buni tegishli şey, joylarga organlarga murojaat qilib turib bir ga yozdimyozdim berdim qayta berganman nima bo'lgan hammasini ko'rdi lekin bilmayman haqiqat yo'qda haqiqat yo'q o'shaning uchun unaqa narsa bo'lmadi короchе nol ikki ham u tomonga o'tib ketdi hisobda manga oxiri aytishdi xohlasa sudga bering dedi или bo'lmasa o'zingizlar bilasizlar kelishib olinglar dedi bo'ldi undan unikeyin profilini kimgadir ellik dollarga sotib yuboribdi bir yuz yigirma mingtalik odami bor profili ha uni sotdi bilaman u uni kimga sotganini moskvalik bitta anaqaga sotdi bo'pti tursunboy bo'lmasam zapis bo'ldi anaqa qilamiz gaplashamiz yana ho'p chiqib oh, telefon qilaman bu hozir mana ikkita odamni gapi kechagi o'sha intervyusida aynan shu masalalar ko'tarilganda ikki kunlik o'sha murojaatlari efirlari hammasida bu gaplar ko'tarilayotgan gaplar <laughs> tilla masalasidagi o'g'irlatgan qiz aktrisa hozirgimariyam ismi bu qizni man o'zim qidirib topdim surishtirib u yoqdan bu yoq'dan bir uch kunmi to'rt kun qidirdimda keyin mana bugun topib ertalab bir telefon qilib nomerimni tashlab qo'ydimda u qizga xullas kalom man aytmoqchi bo'lgan narsam bu dunyoda shunaqa narsa ekanki agar qayerdadir o'zingni kimgadir nimadir qilmoqchi bo'lsangchi aka hozir aytib deb o'zini miyasiga quyib boshiga bitta urib mana shu narsani san uchun man qilib beryapman deb yetib qiladigan zamon ekan hozir oldin aytishardiku qilgan yaxshiligingni minnat qilma hech kim bilmasin hech kim qo'ymasin degan gap bo'lardi hozir unaqa zamon emas ekan hozir aytib e man senga mana buni qilyapman deb aytadigan zamon ekan shuning uchun ham shuncha odamga yaxshilik qildim tadom td tuzim qilib kecha gapir лучше bu odam qilgan yaxshiligidan qilmagani ma'qul balki bu bola bu bola bilan yurmaganda balki bu muammolarga uchrab hozir qamoqda o'tirmagan bo'lardi buni bilaman odatini o'zini oqlash uchun har qanday razillikni har qanday tuhmatni o'zini versiyasiga o'girib turib bir xil odamlar bo'ladiyu bunaqa odamlardan ko'proq haligi moshenniklar bo'ladi katta katta pullarni o'g'irlaydigan ishontirish xususiyatiga ega bo'ladi unaqa odamlar shundoq ichingizga ketib birovga bir si'm pul bermaydigan eng hasis odamni ham ichiga kirib o'shandan nechi ming dollar olib chiqib ketgan odamlarni ko'rganmanda bu insonda ham qanaqadir bir ishontirish xususiyati kuchliroq va shuning uchun man bilmayman man haligi maza qilaman mana shu haqiqatsizlikni ochsam haligi m bir jurnalistlikka ham o'zimni uraydiganman haligi jurnalistlik surishtiruvlarni rosa yaxshi ko'ramanda tergovda chunki biza jinoyat voyaga yetmaganlarni jinoyati bo'yicha prokuratura bilan совмесtni ishlardikda tergovda qatnashardim yoqardi manga o'sha tergov qilish shuning uchun man bu narsani ochib xalq mayli o'n foizini fikri misol uchun to'g'ri bo'lsin voy mana bunaqa bo'lgan ekan desa man ishoninglar semiraman shunaqa narsalarni anavi qilsam ho'p isbotlar faktlar uchun suhbatga berilayotgan javoblar uchun katta rahmat hamma narsani bir chetga surib qo'yamiz bitta katta savol tug'ildi manda hmm. boburga nima keragi bor edi o'sha intervyuda oddiyroq qilib aytganimizda rustamni chaplab nima qizig'i bor unga nima beradi u narsa boburga bilasizmi nima mani fikrimcha endi man unia bir o'n o'n besh yildan beri tanisam почти haligi psixologiyasini o'rganganmanda haligi ko'p suhbatdosh agar kuchli psixolog bo'lsa suhbatdoshini ko'ziga qarab turib ichini o'qiydiganda bu bor narsa psixologiyada bu bolani fikricha hozir orada biz mansur agaliyev bilan ikki uch marta ko'rishib uyoq bu yoqda o'tirdikda yulduz usmonova <laughs> turmush bilan ular bilan o'tirib ozgina murosali ishlarimiz bor ediu qirg'izistondagi bir yigit masalasida bir gaplashadigan gaplarimiz bor edi o'sha masalani gaplashib и o'rtada mani ayolimni tug'ilgan kuni bo'ldi yulduza opam o'sha pul keyin to'rt gul qilib yuboribdilarda endi uyga yuborilgan u narsalar o'sha endi mansur aka endi xotini nomidan jo'natganlar endi haligi qilib man uni berib tabriklab haligi qildim endi bu e'tiborlarni ko'rgandan keyin internetda ham bor uni videosi manimcha o'sha kungi tug'ilgan kungi narsani yaxshi bo'lib ketsayu haligi man bir chetda qolib ketsam degan fikr keldimi deb o'ylayapman hozir bu odamnida lekin o'zini juda judayam bir aqlli deb o'ylab shunaqa intervyu berganki как будто u yerda rustam aybdor hammasiga rustam sababchi qilib qo'yganda lekin aslida tegdagi sani shunchalik yaxshi ko'rishar ekan o'zini aytishi bo'yicha ulqildiku agar shunaqa zo'r bo'lsa mana bunaqa bo'lsa sani sevsa nimaga hozirgi kunda mana savol sizlarga yulduz usmonova har ikki kunda hiltinda tanigandan tanimagan ko'p atrofida haligi tungi chiqqan haligi anaqaga o'xshab g'izillab hamma har qayoqda arigi qovog'ari yo'qsha o'xshab gizillab yuribdi hamma bolalarida tanimayman u ofitsiantlarmi begonalarmi yo bo'lmasa mayamida o'tirishibdi hozir mana u glinkadagi ma nimaga bu odam yo'q mana uni yolg'oniga quloq berib eshitayotganlar nimaga shu savolni bermaysizlar ikkinchidan bu любiмcчиgi bo'lsa nimaga <imit> bu bilan misol uchun hali bironta rasmi bironta videosi yo boshqasi yo'q ho'p mayli u ham lekin shunchalik boburga ishonar ekan rustamga ishonmas ekan yulduza opam aytmagan gaplarni ham aytdi dedid bu opam aytdilar rustam yomon bola yonida yurma dedilar deb kecha gapirib gapiryotgundi to'lib toshib uni hali yulduza opam aytganmi aytmaganmi xudo biladi uni ham bular o'sha jasminni oldiga borib kelish uchun yuklatilgan vazifani bajarish uchun shunchalik zo'r ekan bu bo. nega bunga aytishmagan mandan kuchli ekan -ke mandan har taraflama zo'r ekan -ke e boy ekansan mayli xudo beribdi sanga qo'sha qo'sha olmazor citydan uy oldim deding lekin haligacha yangi yo'lda yashayapsan nimaga man kaptiva oldim deding kaptiving ham tutayotibdi orqasidan oh, oq tutuni chiqib motorini qilishga ham anaqa yo'q lekin migodan oylik chiqdi deb turib mana shuncha pulni olib bigodan kim shuncha pul oladi yo' odamlarni shu darajada haligi ge lo'hligigachi man lo'q lo'x qilayotganligigacha g'azabim qo'z'aydida bilmayman manga misol uchun buni issiq sovug'i yo'qdir u pulni anaqa qilishdan lekin man o'zimga keladigan bo'lsak nimaga meni o'rnimga san shunchalik kuchli ekansan bormading agar неда бо yulduz opam shu ishni qilib kelgin bobur deb yo bo'lmasam mansur yo bo'lmasam nilufarmi kim bo'lsa hamda yulduza opamga tegishli bo'lgan oila a'zodan kimdir aytsachi ishoning man o'zimni yonimdan bilet olib boraman kerak emas sizlarniki debchi shu bola emaklab bo'lsa ham samolyotga <laughs> chiqib borardida <laughs> shu ishga man yuz foiz lekin ertaga undan keyingi etapi nima bilan tugashini oqibatini o'ylamaydi man bilan kurashga chiqqan juda ko'p dushmanlarim yutqizdi hayotda ko'rib <laughs> kelyapmiz kimlar nimalar bo'layotganligini hammasi urushni boshlab qo'yishadida keyingi ssenariyni davomi yo'q xuddi haligi chala qolgan ssenariyga o'xshagan xuddi o'sha ssenariyni davomi yo'qdek yarim chala o'rtada qolib ketadi uni tugatgandan keyin yana pitirlab bir birini g'ajishga tayyor nima bo'ldi nima bilan tugadi sanda ayb unda ayb keyin bir biridan ayb qidirishni boshlaydi umumiy qilib aytganimizda rustam demak diqqat markazidan yo'qolib qolmasligi uchun qildi bu intervyuni demoqchisiz shunaqa chunki man bir haligi o'tgan yili man lekin bilasizmi mani qaysi videoim piar b haligi piar debman trendga chiqib ketgan bo'lsa o'sha narsa hech qachon soxta bo'lmagan abduvosit agar haqiqatdan mana o'ziz bir chetdan bir qaragan hozir jurnalist sifatida emas bir fuqaro sifatida bundoq o'ylab ko'ringda mani qaysi videolarim so'zlarim qirqilib qirqilib trendga chiqqan bo'lsa o'sha narsa haq bo'lgan lekin bugungi kunda haqiqatni qog'ozga o'ramasdan ochiq oydin aytsangiz o'sha narsa yuz foiz shov shuvga aylanyaptida lekin mana bo'lgan gap mana nonni ham qo'yib qo'yay nonni azizligi har doim umrboqiyku bular haligi o'tirgan joyimizda san jinnimisan haligi labi bo'lib bo'libman kosmetologim besh ming dollar labim uch ming dollarga сtraxoвка qilingan deb chiqdiku videosi tarqab ketdiyu mana qiziqmayman <laughs> ha ishqilib o'sha tarqalgan videosida ham o'shanda man aytdim e, e, ey baraka topkur sen nimaga bunaqa videolar qilyapsan туалетный бумага chiqib ketdi bu buni basharasini qo'yib туалетный bumagasi chiqdi boburni deb haligi e, chiqishdi o'sha videolari tarqaldi ular ham telegramlardada e, ko'rgandir balki yoshlar yigitlar o'shanaqa narsa chiqqanda <laughs> <laughs> yo'q ishlatmang u labi qirib mumkin o'shaning uchun bu narsani mundoq o'ylab qarasangizchi keyin man aytdim ey manga qara san jinnimisan san qilayotgan bu ishlaring bir uchi baribir manga ham kelib tegadi chunki biza bitta yo'nalishdamiz bitta formatdamiz men ham paradistman san ham paradistsan san o'yla ertangi seni orqangdan chiqadigan odamlar ham bor san tiktokkir emassan tiktokilar nima qilsa qilsin ularni haligi yo'nalishi umuman boshqa lekin san paradistsan san xalq oldiga chiqadigan insonsan ular xalq oldiga emas ular faqat efirda o'zini telefonida chiqadi uni muxlislari ham auditoriyasi o'n olti o'n besh o'n ikki yigirma yoshgacha bolalarda endi auditoriyasi saniki kontingent boshqa deganimda saniki ham anaqa piar bo'ldiku nimaga man qilmasligim kerak dedi keyin man ataylab piar bo'lsin deb gapirmaganman u gapni man haqiqatni ko'zim bilan ko'rganman o'zimni qo'lim bilan bergan narsalarim aytgana ko'rgan narsalarim haqida umumiy ma'noda keltirib aytgan gapim bu ham fitna asosida bu ham fitna asosida yigirma birinchi noyabr kuni to'yim bo'lgan bo'lsa to'yda kelin kuyov taxtda o'tiribmiz telefonimga o'shalar ikki minut olti minut to'rt minut qilib qirqilib man haqimda haligi noto'g'ri narsalar <laughs> yozilib <laughs> o'sha kunni o'zida tarqatilish boshlandi bu bilaman kim orqali <laughs> tarqatildi nima qilindi u bo'yicha biz ancha joyga bordim musulmonlar <laughs> idorasi <laughs> ham qolmadi din qo'mitasi ham qolmadi ichki ishlar vazirligi ham qolmadi man man erinmayman bunaqa narsadan chunki man o'zimni gapirgan gapim uchun har doim javob berganman berolgaman bundan keyin ham olloh nasib qilsa aytaman lekin afsusdamisiz deb ham qo'yishadi shu gaplarga shu narsalarga yo'q man hech qachon afsuslanmayman afsuslanadigan gapimni gapirsam man сsrazi uzrimni so'rashim mumkin lekin man uzr hech kimdan so'ramadim shu bugungacha kim bilan olishgan bo'lsam bundan keyin ham so'ramayman inshaalloh alloh mani shundoq qo'llab quvvatlasa bo'ldi chunki haqiqat egiladi bukiladi lekin sinmaydi shuning uchun ham bu bola haligi e, piar uchun qilgan narsani man hayotda piar qilmaganman mani har bir intervyumdagi gapim o'zi piar bo'lib ketdi odamlar o'zi trendga chiqardi man uni qirqib tarqatmaganmanda to'yim kuni o'tirib manga sovg'a sanga deb odamlar tashlashgan anai haligi e, ochilmagan anaqalar bo'ladiku akkauntlar nomi yozilmagan zakrыtи haligi o'shanaqa akkauntlardan sanga sovg'a podarka to'yingga deb manga o'sha videolarni tashlashgan mana dushmanchilik qay darajada uni kim qilganini ham bilamiz biz haligi zombi sifat odamlarimiz o'shalarni ketidan ham o'sha odamni ketidan ergashyapti gapiga ishonyapti e, lekin e, so'zida haligisi e, bor kuchi boru lekin qilgan qilig'ida amali yo'q odamlarga man u yoqqa borganimda ham aytganman o'sha katta rahbarlarni ichiga kirganimda ham bu masala bo'yicha mani miyamdan kelib otor man hayotda bu insonni ed ergashmayman bu insonga yondoshmayman chunki buni qilgan ishlari haligi birovni harom halolligini gapiradigan zamon emas hamma o'zini bilsin o'ziniki ham ochiladigandek mana hamma joy ochilayotibdi xudo xohlasa bundan keyin ham zo'rini ko'ramiz nasib hozir kelgan savol bor ekan man hali muxlislarni savoliga o'moqchi emas edim savolimni yetkazib qo'ying deb madinaxon degan qiz facebookdan jo'natyapti siz savolim shundayki kelajakda jondan aziz qiz bersa alloh aynan o'zingizdaidek farzand bo'lsa o'sha farzandga qizingizni bergan bo'larmdiz va loyiha ko'rgan bo'larmidiz an sizga o'xshagan şey, parodyus berardim bo'ldi javob oldim o'zimga o'xshagan bo'lsa berardim lekin mana anaqa bo'lsa bermasdim man o'zimga <laughs> o'xshagan bo'lsa berardim qanaqa qilib siz to'ylarda yo'q u to'ylarni qo'yib turing hayotaqa bo' deyapot hayotda hayotda o'zimga o'xshagan bo'lsa paradist bo'lsa ham bo'lsa bo'lsin berardim ho'p lekin mana bunaqa ikki yuzlamachi haligi mana bunaqa bo'lsa kerak emas ho'p endi savolim yakuni sifatida bir narsani aytmoqchiman muxlislar savoliga o'tishimdan oldin man hozirgi beradigan savolimni javoblari bilan beraman ya'ni uchta javobi ham bo'ladi bu tanlash imkoniyati bor olloh asrasin olloh qodir qilsa degan gaplar gapirildi tilida bor man kimnidir qalbida yoki dilidagi olloh bormi yo'qligiga man shubha e, qilomaymanda har bitta odamni qalbida bo'ladi olloh din islom qur'on yo'naltirilgan yo'nalishlardan kelib chiqqan holatda bugun qilayotgan ishini shaksiz shubhasiz to'g'ri qilyapman deb ayta oladimi uzoq cho'zish shart emas ha yo'q hali tahlilidaman qaysi javob tahlil tahlildaman deylik chunki o'zimni ham tahlil qilyapmanda hozirgi paytda keyin man bitta narsani aytay mana shu savol o'rnida xudo xohlasa man ich iç ichimdan niyatim bor qarab turing man baribir o'zimni uzun o'zim bilamanda baribir inson sezadiku qiroatga juda yam haligi borda baribir vokal o'qiganmizda diksiyalar haligi kluchlar qanaqa ishlashi hamma narsa bo'yicha baribir bir kun xudo xohlasa balki olloh dilimni bir iymon kalitimni ochib qo'yib besh vaqt namozga kirib ha balkim qoraka bo'lib balkim muftiy bo'lib ketarman inshaalloh buni ham xudo biladi ozodbek nazarbekov ham hech kim vazir bo'ladi deb o'ylamagan ollohni nazari tushdi shu inson shu bo'lib ketdi shavkat aka ham bir jizzaxda chiqqan bir yosh yigit bo'lgan mana bugun prezident islom karimov ham samarqanddan hech kim e, uni bugun sssrdan o'zbekistonni mustaqil qilib olib chiqishiga hech kim ishonmagandir balki o'sha paytda bu ham bir olloh ol qulim desa balki man ham sallalarni kiyib kimlarnidir balki bir vaz o'qiyman mminbarlarga chiqib mehroblarda niyatim bor lekin yo'q emas kichkina bo'lsa ham harakatimiz natija berdi o'rtoqlar demak tez kunda yaxshi narsa bo'lib qolishi kerak yomon emas a man muxlislardan kelgan savollar tayyorlanganimga qadar rustam rustamxo'jani kezalak va yana yani boshqa boshqa so'zlar bilan haqoratlaydigan va ashaddiy muxlislariga yulduz usmonova bo'lib munosabat bildirib turasiz marhamat yo' yulduz usmonova bo'lib emas nega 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 rusam xo'ja usmonovga yozyapiyu man rustam xo'ji usmonov bo'lib javob beraman endi yulduz usmnova bugun biroz bo'lsa bu, ham ovozini eshitamizmi yo'qmi yo'q eshitmaymiz nega sabab to'yga aytishsin qilib beraman xo'p nechchi pul hozir eshitishimiz eshitishimizman bervoong o'shani yo'q yo yo bitta ozgina bo'lsa ham hamshu tilaklardeylikhki keling shuni oxirida qilamiz demak intervyu yakunida albatta yulduz usmonova bo'ib beradilar demak o'qisam bo'ladi savolni bu parazitlar ulamolarni gapirib chiqqanidan afsuslanadimikan iltimos bering shu savolni debdilar endi bu hammasiga tegishli gap emas lekin дежурный e, aliqalarga aytgan gapimdan hech qachon afsuslanmayman inshaalloh demak shu javob o'rinboy dadajonov assalomu alaykum abduvosid aka meni savolim yo'q maslahatim bor rustamxon sen san'atni tark etib haqiqiy erkak bo'lib qo'ling qavarib mehnat qilib pul topib bola chaqa boqqi avval qilgan ishlaringga tavba qil inshaalloh kechiradi tavbaga omad debdilar o'rinboy dadajonov o'rinboyxon sizga bitta javobim yaxshilab o'ng quloq chap qulog'ingiz bilan eshitib oling yoshingiz nechida men bilmayman e, lekin gapingiz bo'lsa mani e, o'zimga kelsangiz man sizga qabargan qo'llar qanaqa bo'lishini yoshlikda san haligi planda ham bo'lmagan payting yoki garshokka ushlab haligi yurgan paytingda man bozorda shuhrat nuraliyev bilan birgalikda og'ir og'ir sumkalarni ko'tarib poyezd yo'llarida mana oyoqlarim go'shtlari anavi bo'lib ketgan mana ko'rsatayda shularni ham mana releslarga yiqilib kuyib man pul topganman chunki mani oilamni boqadigan otam bo'lmagan sanga o'xshagan erkak bo'lmaganda oilamda boqib man bolam mana bu saniki mana bu xotin saniki deydigan erkak bo'lmagan o'shaning uchun o'sha olti yetti yoshligimdan oilani yukini o'zim bo'ynimga olganman butun o'sha yerda yurib turib aka mana buni oling iltimos oling deb turib man sadaqa so'rab ko'chaga chiqmaganman o'sha qo'llarim qonab ketardi qo'llarim haligi uyga kelib ketmon chopardik ayam rahmatli o'sha o'lgan buvim bizni tinch qo'ymasdi bir karra ham ikki sotix uch sotuv yerimiz bo'ladi теплицаmiz bo'lardi har kuni ertalab tongda turib to'rdan turib yer yerkovlab arig'ini olib bolgarskiy baqlajon mana shunaqalar ekib uni yana ayamni boshqa bozorga tashlab man yana maktabga ketib maktabdan kelib turib keyin opamni oldiga onam ham bozorda sotardilar so sha shuhrat akamni onalari bu, bu rahmatli buvilari bilan birgalikda o'sha yerga oltmishta yetmishta tuxumni pishirib chelakda man tashirdim sen hozir shu ishlarni qilganmisan mana sanga savol agar aqling yetmasa haligi pistakuniт deydi o'shaning uchun aqlingga man qilgan ishni hozirgi uncha muncha yoshlar qilmayapti hozir hamma lirika bilan tramadolga o'tib ketdi yetmish foiz yoshlarimizga man achinaman chiridi mana shu dunyoga mana shu vaqtga kelib man achinaman shu narsaga san manga nima qilish kerakligini o'qitgandan ko'rachi ishtoningni belbog'ini qattiqroq mahkamroq boylagin manikiga osilma uzilib ketsa yerga yiqilasan keyingi savol valixon po'latov assalomu alaykum ijodkorlar savolim shundaki parazit degan qilgan ishlari bilan kelajakda nevaralarga maqtana oladimi ma? va maqtana olsa qanday agar savolimni o'qisanglar rahmat oldindan dedilar xudoga shukur man maqtanaman o'sha sanga o'xshamaganim uchun ham maqtanaman ancha muncha joyga o'zimni rustamxo'ja usmonov degan nomimni tamg'amni <türk> qo'yib qo'yganim uchun ham maqtanaman va mana shu parazitni ham eng dahshat parazitiman gaping bormidi man haligi bir ursa haligi dezinfeksiyani suvini sepsa paqet o'lib qoladigan emas undan ham dahshatliman gaping bormi man o'sha bilan maqtanaman dudkir deb yozilgan ekan dudkir boyto'rayev assalomu alaykum cho'kt ijodkorlari va abduvosid aka men bu обсуждения qilishdan yiroqdaman chunki biz bandalarga emas bu ishda lekin savolim albatta bering iltimos muhtaram rejissor deb bir ikki uch to'rt besh olti yettita ham qo'yibdilar va savollar ro'yxatdan joy olgan ma'lumot qanaqa qayerda o'qiganlar birinchi savol oliy ma'lumotli xudo xohlasa magistratura masalasida salarigi qilyapman юридический institutga topshirish niyatim bor edi xudo xohlasa yuristlikni ham egallamoqchiman ancha munchalarni ko'p balolardan qutqaradigan yurist bo'laman advokat bo'laman deb ayt olaman xudo xohlasa inshaalloh oliy <imdiaqidiaq>, ma'lumotli madaniyat institutini tamomlaganman ikkinchi savol <imdiaq>, hobbilari nima hobbimmi <imdiaq>, hobbim haqiqatsizlikka kurashish haligi birovlarni ustidan издеваться qilib haligi bosim o'tkazgan odamlarnichi yer bilan yakson qilganda massa qilish mana mani, mani hobbim shunaqa <imdiaq>, to'ylarga necha birga <nishpurgi> chiqadilar to'y masalasi bo'yicha davron adminimizga murojaat qilishsin aytishadi telefoningizni aytib yuboring to'qsonlik bir yuz yigirma bir o'n bir yetmish yetti shuhrat nuraliyev rahmatlini родной ukasi hozir bizda administrator yaqin ukam qadrdonim shu inson sizlar bilan bog'lanadi bog'lansanglar aytib beradi birinchi muhabbatlar haqida e, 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 tamam, gapirib bersanlar bittalar <laughs> birinchi muhabbat hozirgi muhabbat yoradiyu yo'q man uni yman maktab paytda birinchisi esla qaysi biri birinchisi bo'lganini ham eslayman qorong'i ediddma qorong'u edida ho'p keyingi savollari bunga aniq javob berolmaydi o'rtoqlar manimcha rost javob beradi deb ham o'ylamayman beshinchi savol ekan nechta xotini bor qonuniy bitta hech kim ikkita demagan qonuniy bitta ali bahodir bahriddinov uzr assalomu alaykum abduvosid aka rustam xo'jayga siz tomonga -ge, har xil gaplar bo'ladi ayniqsa domlalar harom ish qilyapti harom amal deb bong urishadi domlalar bankdagi ribo bilan shug'ullanayotganlarni bittasini ham aytmaydi siz orqali hozirgi domlalar ham ko'tarilib olishyapti shunga qo'shilasizmi sizni yomonlasa ko'p inson eshitadi man mana shu mavzudan sal o'zi haligi istihola qilib mundoq haligi pardalarimni to'sib kelguvdimde shu savollarga beracha savolb bermaslikka lekin qaysidir ma'noda to'g'ri fikriga qo'shilaman hozir ko'pchilik haligi <laughs> bir ikkita e, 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 mikrofonga kurashayotgan anaqalarimiz ham tushundinglar kimligini e, asosan trendga nima chiqsa o'shanga yopishib qolyaptida lekin o'zbekistonda boshqa muammolar tiqilib yotibdi masalan kredit masalasi ham boshqasi ham masalan to'g'ri to'g'ri aytibdi haligi bank sohasida ham shariatga to'g'ri kelmaydigan juda ko'p masalalar bor juda ko'p masalalar bor shariatga to'g'ri kelmaydigan judayam ko'p haligimiz bor siz ham masalan shariatga to'g'ri yashamayapmiz hozir man ham yashamayapman hammani gunoh <günah>, savobkor bo'lishi kim jannatiy kim do'zaxiy bo'lishini o'ziga qo'yib berishsa yana ham xursand bo'lgan bo'lardim man e, o'sha kechirim so'rab majbur qilmoqchi bo'lishdida endi mayli kim qaysi odamlarligini aytmay o'zi uchun bilib oladi majbur qilab video qilib shu gapirgan odamlardan uzr so'raysan deganda ham man uzr so'ramadim e, man o'zimni fikrimga tilimga уверен bo'lganim uchun ham haligi bugun gapirib qo'yib ertaga nima bo'lar ekan deb o'tirganim yo'q уверен bo'lganim uchun gapirganman уверен bo'lganim uchun aytganman уверен bo'lganim uchun bugun ham aytyapman домашний кухня erkak o'zini ayollarga ayolni o'zini erkaklariga o'xshatsa la'nat bo'lsin degan rivoyat bor hadisga nima deydilar bu paradis домашний кухня nikda ha bo'lgan bo'lgan bunaqa anaqalar eshitganman bor bunaqa ma'ruzalar endi haligi o'sha paytda ham bo'lgan ekanda qaranglar hozir ham bor keyin ham bo'ladi nima deyman boshqa tushunarli rustam bugungi o'tkazilgan vaqt uchun bugungi ajratilgan savollarga javob uchun katta rahmat deyman siz bilan kelishganimizdan keyin mana shu uh, joyga yetib kelganingizgacha ham hayolingizdan o'tqazgan mavzu yoki biron bir savol bor edi man bermagan savol bo'ldimi yoki ko'tarmagan mavzu yo'q manimcha hammasi oqilona uh, bo'ldi Manam, manam Barbar, <laughs> man ham uh, mana shu savalashlarga tayyor bo'lib keldim baribir men ham o'zimni fikrimni aytishim kerak ho'p eng yoqqan savol bu ham bor savol mana shu oxirgi savol o'qidingizku alohida rahmat deb qo'yishim mumkin ali bahriddinov ali bahriddinov sizga alohida rahmat sizdaqa yoshlar ko'paysin sizdaqa keng fikrlilar ko'paysin man bilasizmi shu borada bitta narsa aytay mana shu konstitutsiyamizga o'zgartirish kiritilayotganda bir masala bilan murojaat qilmoqchi bo'ldimda shu bilan o'zim bilan o'zim bo'lib qolib o'rtada boshqa boshqa ishlar oilaviy ishlarim o'zimni sog'lig'imda ozgina леченияlr oldim o'sha bilan bo'lib qolib man ulgurmadim уже yopilib qoldida lekin mana shu yoshlar masalasiga kelgandachi aka to'g'risi yaqinda bir voqeani eshitib yig'lab yubordimda shu chet elga chiqamizku mana siz ham chiqasiz masalan baribir misol uchun siz masalan chiqsangiz faqat biz aylanolmaymiz biz o'sha mamlakatni ijtimoiy iqtisodiy sohasiga albatta savol so'roq kimdandir so'rab ma'lumot olgimiz keladi qozoqqa chiqdim tojikka chiqdim qancha mamlakatga turkiyalarga borib kelgan bo'lsam ham o'zbeklarimni sog'inamanda baribir o'zbeklarimiz keling ko'rishaylik ko'rishaylik imkon bo'lsa ko'rishaman shu o'zbeklarimiz bilan achinib ketaman moskvaga borsam ashan degan bir katta gipermarketni to'rtinchimi beshinchi etajida kefsi bor ekan hali u paytda o'zbekistonda kefsi kirmagan edi birinchi o'sha yerda yeganman man kefsini o'tirsam bir bola pol artyapti mundoq qarasam o'zbek ko'rinib turibdi shu vodiy tarafni haligi chertalari vodiyga tortyapti keyin ukam ismingiz nima desam bir de. narsa dedi nima qilyapsiz bu yerda desam aka ishlayapman dedi voy siz necha yosh bolada necha yoshsiz desam mana shunaqa mana shunaqa institutga kirolmadim bu yoqqa keldim dedi keyin oradan vaqt o'tib yana bir voqea maktab o'quvchisi ekan u yonib ketdi moskvada anaqada magazinni ichida nogiron bo'lib qoldi bir umrga terilari tortilib judayam aqlli bola ekan o'zi ham bir gap so'z normalniy bola edi hozir shu ahvolga tushib qoldida eshitib o'shani ko'nglim larzaga keldi va shu topda aytmoqchimanki bizni yoshlarimiz g'iybatdan fisqi fasaddan internetda o'tirib birovni kiygan kiyimini muhokama qilib luizani bir ketini tomosha qilish yo bo'lmasam qaysidir bir san'atkorni o'ynashini muhokama qilishdan uzoqlashib bular ilmga intiladigan davr keldi yoshlarimizga va shu topda man mana shu oliy ta'lim vazirligiga ham bir murojaatim bor mana shu sizdan foydalanib chunki sizni juda ko'pchilik bilaman davlat xodimlari ham rahbarlari ham kuzatar ekanda ko'pchilikni bildim imkon bo'lsa shu institutlarimiz oliy ta'limlarimizni imkon bo'lsa bir ko'ringlar buni muhokamaga qo'yib deputatlar kengashida oliy majlis senat palatalarimizda mana shu mavzuni qo'yinglarki institutlarimizni byudjet degan narsani yo'q qilish kerak bu kuchli o'ylab man fikr qilyapman nimaga mana shu byudjet borligi uchun ham korrupsiyaga yo'l qo'yyapmiz bitta ota kelyapti mol qo'yini sotib keladida byudjetga o'qitish uchun shu odam qizini yo o'g'lini o'qitishga kirgizish uchun pora beryapti byudjetga kirish uchun kontraktga emas kimdir kelyaptida byudjetga kirish uchun shpargalka sotib olyapti bir yarim ming dollarga yo bo'lmasam o'qishga kirish uchun million millionlab repetitorlarga haligi e, beryapti pul tarqatyapti beryaptida endi bizni o'sha otalarimiz onalarimiz yo boshqalarimiz lekin nima bo'lgan taqdirda ham bugun yoshlar qaysidir qism o'qiyapti yo yo'q kimdirlar majburan kiryapti agar shu narsani yuz foiz kontrakt qilib qo'ysa bizni chet e, elga yoshlarimiz chiqib ketishini ham juda katta foizini oldini olgan bo'lar edik bu bir chunki yoshlarimiz juda ham ilmga kerak bo'lsa o'qiyman deydi o'sha repetitorga bergan pulini yo bo'lmasam haligi poraga bergan olti ming yetti ming dollar pulini лучше davlatga ochiq oydin kassaga borib topshiradi mayli o'n million bo'lsa hozir yigirma million qilib qo'ysin kontraktni lekin o'sha haligi qiynalib yig'lab o'zini osib qo'ygan ma haligi e, nima deydi suisidlar bo'ldi mana o'qishga kiraolmasa suisidlarga juda ko'p eshitganmiz o'zini osib qo'ygan o'zini o'ldirib yuborgan poyezd tagiga tashlagan lekin bugungi kunda bizni yoshlarimiz rossiyada yo bo'lmasam turkiyada qullik qilib yursayu biz unga jimgina qarab turib biz bularni sonini oshiryapmiz soni kamaymayapti shuning uchun man iltimos qilgan bo'lardim oliy ta'limga qo'yib beringlar byudjetni yo'q qilinglar byudjet borligi uchun ham korrupsiyaga qarshi kurashamiz deyapsizlar bunaqada imkonsiz kontrakt qilib qo'yinglar bolalar o'sha ishlab ham o'qib kontraktini to'laydi shu yoshlar zatо o'zbekistonda o'zini ota onasini bag'rida bo'ladi anetga borib sovuqda qo'li qonab qor kuramaydi o'risni yo bo'lmasam haligi turklarni so'kishini eshitib tepka yeb o'sha bolalar deportatsiya bo'lib bir so'm pul topolmay mundoq qilib o'zbekistonga kirib kelmaydi shu yerda anayerda borib ofitsiantlik qilsa ham o'zbekni uyini borib bitta g'ishini quyib bersa ham halol mehnati bilan o'qiydi shu yoshlar ho'p keyingi yakuniy savol shuki chotki tv kanalni minus taraflari qora taraflari yoki yaxshi taraflari yoki yomon taraflari bugungi kunda ijtimoiy tarmoqda mavjud bo'lgan kanallardan farqi nimada sezildi sizda misol uchun oddiylik bu bir ikkinchidan erkin fikrlilik uchinchidan sizni kuzatayotgan odamlarni man ko'rdimda man kanalni ko'rdingmi deb даже bitta ikkita odamni intervyusini переслать qilib telegramda manga tashlashganlari ham bo'ldi o'sha rahbariyatda ishlaydiganlardanda işte, shuning uchun sizni kanalingizni e, minus taraflarini man aytmay e, minus tarafini man masalan ko'rganim yo'q lekin yoqqan tarafi ochiqma ochiq suhbat bo'lgani rahmat yana yoqadigan taraflari bor bu shuncha kanal bermaydi shu shotka tv kanalidan esdalik sovg'alarimiz bor agar aynan mana shu holatdan bahramand bo'lishni istasanglar artcover jamoasiga kompaniyasiga murojaat qilishinglar mumkin albatta sizlarni ham brendingizni tushirib berishlari mumkin shotk tvdan esdalik sovg'asi rustamxo'ja usmonov va yana sovg'amiz bor hamma narsa bugun sizga kerakli narsalar ekan plan baby uzdan aynan sizga beriladigan bu sovg'amiz organizmni juda uh, judayam bir uh, faollashtiradi va farzand ko'rishni rejalashtirgansiz aniq ana shunga imkoniyat yaratadigan avvalo xudo qolaversa mana shunday imkoniyatlar bor plan buzdan mana bu sovg'amiz ochib ko'rishingiz h mumkin rahma yolg'oni yo'qligni ko'rsatib qo'yasiz kameraga sovg'a olishni rsa yaxshi ko'raman dilrost aka man kutilmagan svg'alarni rosa yaxshi ko'raman lekin sizlar ham murojaat qilishinlar mumkin plan beb o'ziga va albatta organziglarni yanaham укреплять qilishinglar mumkin tabiiy mahsulot kimyoviy vositalarsiz foydalanish mumkin bemalol bo'ldi bu haligi bolachalarni dunyoga kelishi uchun yana ham ko'proq xizmat qiladigan quvvat beradi baquvvat qiladi marhamat endi nomini o'qimay qo'ya qolianr o'zinglar bilib olasizlar mana ko'rsatib qo'ya qolaman sperolin ana demak spermadagi anaqalarni faolligini yana ham oshiradi balkim va albatta moderin sergeydan sertifikat beramiz rustam xo'jay usmonovga murojaat qilasiz va albatta sizga o'n besh foizlik chegirma nima ekan bu bu sertifikat baland qavatli uylar a sergelida ekan o'n besh foiz chegirma va mana shu sovg'alar ham sizga madeniy seriklikdan baland qavatli imoratlar va albatta on besh foiz chegirmada foydalanishingiz mumkin xo'ja agar niyat bo'lsa xudo xohlasa mana bu ro'yxatni yozib o'tirishingiz uchun mana bu bolalarni tug'dirib tashlash uchun va albatta uy joy bemalol hammasidan foydalanishingiz mumkin demak bizni tomosha qilib turganlar biz albatta yuqorida va'da bergandik dik anavi biz bergan sovg'ani ichida boyagi договорlar bor hozir xayrlashuvda bizni musofirda kuzatayotganlar va albatta o'zbekistonni kuzatayotganlar uchun yulduz usmonovani taqrid parodiya san'ati bilan xalqimiz xizmatida yurgan rustamxo'jadan Rus yulduz usmonovani e yo'nalishlarida va ovozlarida chiroyli tilaklar ajoyib niyatlar bilan yakunlaymiz biz suratga olayotgan manzil volidam restoran ismi Mabdos kanal nomi shoki tv demak rustamxo'jani tilaklar, niyatlari yulduz usmonova bo'lib Assalomu alaykum azizlarim mehribonlarim o'lmasdan qataringlardan xato bo'lmasdan g'iybatlarni bemalol urib mingga qo'yib yurgan bo'lsalaringiz hamma hammalarga alloh madadkor bo'lsin yaxshiga ham yomon ham eng razil inson ham mani o'zbegim ko'zlar sarti o'zbegim deymiz ana shuning uchun azizlar sizlarni hammanglarni yaxshi ko'rib qolamiz mustaqil o'zbekiston yangi o'zbekiston deyapmiz ura ura qilyapmiz har doim mana shu o'zbekistonga yarashgan inson bo'linglar g'iybatni kamaytirib haqiqatga ochiq ko'z bilan ochiq yuz bilan qaraydigan insonlarimiz bo'lsin san'atkordan nima o'rganasiz san'atkorni qo'shig'ini eshitib kayf qilsalaringiz mazza qilsalaringiz biz san'atkori sizlarga shuni beramiz agar g'iybatga o'rlashib qolsak manda ham motor o'tirib qoladi shuning uchun azizlar hamma hammanglarga bugungi kunda sog'liq omonlik tilayman sog'liq bo'lsa hammasi bo'ladi bosh omon bo'lsa do'ppito bo'ladi sog' bo'linglar abdulbosdan mana shunaqa bir buyuk insonlar qatoriga kirsin inshaalloh nima deydi haligi jurnalistlar assotsiatsiyasi bo'lganda man sizni rais sifatida rahbar sifatida ko'ray inshoolloh ilohiin o'tirgan o'rnimiz yo'qolmasin hammamizni omadimizni bersin bir badavlat qilsin uylanmaganlar uylansin erga tegmaganlar tegsin qisirlar tug'sin e, tug'omay yurganlar tug'sin hamma boy bo'li haligi kambag'al ham boyib ketib dushmanlarim ham o'zidan o'zi boyib ketib qolib o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qolsin sog bo'linglar amin allohu akbar